yoshlar keladida uylanganimga ikki oy bo'ldi yangiligi yo'q deydi problema paydo bo'lsa birinchi ayol aybdorligi ayol gumondor ayolni jo'natishadi tosh kasalliklar eng ko'p uchraydi asapermiya haqida gapiradigan bo'lsak erkak kishi umuman o'g'il bola umuman подозрение ham kilmaydi chunki uli chiqyapti seks bo'lyapti hamma yo'q joyida uch oyi ichida homilador qilib qo'yib yana ketishi kerak rossiyaga o'n besh yigima adashmasam oxirgi statistika o'n besh yigirma millionta sper bo'lishi kerak peratshunchalik katta raqobatda o'tganmiz haligi spermani bachadonga haydab qo'yishi yil yilni boshidan beri bir yuz saksonta operasiya qildik o'n ikki yil bola ko'rolmagan bir millionlik bitta ukol qilaman bir million turadi e yo'q bu seni bolang emas uni urug'ini sepib qo'ygan deyolsiz cheka raki ko'proq uchraydi hozirgi paytda eng tendensiyaga chiqqan narsa va uylanishga tayyormisan o'zi jinsiy aloqa qanaqa bo'ladi ayol kishi bilan nima bo'ladi ularni bilasanmi birov so'ramaydi ikki yarim yil bo'ldi uylanganimga hali qizligini olmadim dedi maktabga bor <laughs> endi seksni o'rgatamiz <laughs> degan gaplar yo ona o'tkaz o'tkaz pornodagi seks hayotda hech qachon ayolingiz bilan bo'lmaydi ayol kishi asosiga qo'lingni tekkizeb turib yetkazganingga shukur deysan bizda shu narsa miyasiga quylib qo'ygan bo'ldi birinchigacha qilish kerak bo'lmasa o'g'il bola lo'q uylanishingdan oldin o'zingni bittasini olib ko'r <laughs> box'chaga borib ko'rishing kerak degan titangel bir narsa dorilar reklamasi borku o'zi nechchi yoshda tugaydi jinsi hayot erkak kishi uchun uchunboshlaganda tutsaam bo'laveradi o'zimizni ra saomlanshimiz shart emasku lekin odat tarzida hammaga salom bu plos podkast va bugun bizda bobur aka mamadaliyev androlog urolog hari vadasha ikki kundan beri shu o'zni qaytarib yuribman teskari tarafga tarafigach urolog androlog urolog androlog bobur aka mamadaliyev biza bu podkastni oldin ham ko'rgan bo'lsanglar rustam narbayev bilan podkastimiz podkastimizchiqqandi balki ko'rmagan bo'lsa o'tib ko'rsanglar ham bo'ladi u yoqda hospis saraton haqida suhbatlashgandik va keyinchalik bobur akani o'zi taklif bilan chiqdi bolalar shu o'zimiz ko'rib rustam bilan o'qigan kursdoshimiz chiroyli <fọcili> podkast bo'lgan yaxshi temalar olib chiqilgan shundan keyin rustam <conclusions> bilan gaplashdik давай урологический problemalarni ham olib chiqaylik taklif bo'ldi sizlarga chiqdik shu mana bugun biz ham o anaqa ham va'da ham bergundik oldingi videoda shu jinsiy tarbiya haqida ko'p gapiramizu maxsus vipusk qilmadikhec bu haqidada o'sha mingta laka qilsa qilamiz degadik mana va'daga vaho qia mingta layk bo'ldim <im> mm -hmm. yaxshi ну no, bu uh, nima deydi qachondir baribir suhbat bo'lishi kerak edi chunki ko'ramiz hamma hozir asosiy yuqtirgan uchadigan nima deydi ko'pchilikni e, komplekslari psixologiyasi udarlar bo'lib ketadigan tema bizada hozir shunga aylanib qoldi ya'ni jinsiy hayot u bilan bog'liq kasalliklar men yana bitta tarafi moralniy ahloq tarafi hozir biz bunga to'xtalishga harakat qilmaymiz bizar bugun ko'proq meditsina va umuman kishini sog'lig'i haqida suhbatlashishga harakat qilamiz endi hozir hamma qarab qolyapti такой adabiy tilda gapiryapsizlarmi deb no, ну tema такая <laughs> hozircha suhbat boshlaymiz o'zi masalan to'liq qaysi sohalarbilan ishlaysiz ya'ni kasalliklar speriiz uchun o'zi aslida piterda o'qiganman piterda o'qiganimda ordinaturada o'qiganimda endi urologiya sohasida o'qiganman endi faqat biz o'qigan paytda endi urologiya piterda shunaqa narsa rossiyada o'zbekistonda e, bu narsa şey. yo'q o'qish sistemasidan boshlaydigan bo'lsak o'zbekistonda masalan urologiya leh 7 yil o'qiydi leha o'qigandan keyin urologiya fakultetiga ki kiradi yoki magistr yoki ordinator bo'lib kirgandan keyin urologiyani bitirdi bu yerda bitirgandan keyin agar androlog bo'lib ishlamoqchi bo'lsa yana alohida o'qish kerak qanaqadir podkurslar bor yoki urologiya bilan shug'ullanaman dea yana boshqacha yoki laporoskopiceskiy operatsiya bilan shug'ullana desa yana o'qish kerak yoki bo'lmasa shunaqa endourolog deydi masalan prostata bezini eshitgan bo'lsanglar kerak hech qayerni kesmasdan kirib lazer bilan kesib olib tashlash eanmiz eshitmaganmiz bugun eshitmagan narsalar haqida juda ko'p gap boradi yoshi katta odamlarda shunaqa narsa bo'ladi haligi prostata bezi adenomasi deydi prostata bezi kattalashib ketadida siygani muammo bo'ladi mana hech qayerni kesmasdan siydi yo'lini o'zi bilan instrument bilan kirib videoda ko'rib lazerda kesib olib tashlaydi shunaqa operatsiya bor endi bu lazer degani o'zimiz xalq tilida har xil nima прямойы lazer ishlatiladi bu yerda goldmey lazer olaze vaa и tur qilinadi e, bilan короче e, operatsiya bo'lgan odam hech narsa e, hech qanaqa yertiq teshik boshqa narsa bo'lmaydi kesilganlar bo'lmaydi bu faqat cd yo'li orqali kirib turib sprosaa bezni полный tur qilib yoki lazerni yasi qilib olib tashlaydi shundan keyin s normallashadi bu ham endi urologiyani sohasi endi urologiyaga yana kiradigan narsalar e, tosh kasalliklari eng ko'p uchraydi u ayol erkak yosh bola yoshi katta odam yoshi kichkina degan narsa bo'lmaydi tosh kasalliklari shu asosan endi urologiya bilan shug'ullanadi tosh kasalliklarida masalan sidi e, yo'lida sidi e, pufagida bo'lishi mumkin yoki sid buyrakdan bo'lgan joyda toshni deymiz nayda, buyrakni o'zida bo'lishi mumkin meditsina shunaqa rivojlangan birinchi bu narsani men ko'rganimda adashmasam 2018 ming o'n sakkizinchi yil yozda случайно qashqadaryoda <laughs> shu konferensiya bo'lgan o'sha yerda ko'rganman <laughs> o'zi urolog bo'lish maqsadim bo'lmagan xususiy klinika tomonidan o'sha yoqqa borganman borganimda 16 yoshli bolani ikkala buyragidagi toshdi, hech qayerini kirmasdan bir vaqtni o'zida sidi yo'li orqali kirib CD yo'l orqali shunaqa juda uh, ham tоnkий instrument bor uretrenoskop deymiz uretrenoskop bilan kirib pochkadagi toshni lazerdan maydalab olib tashlagan bu yog'idan ham bu yoq'dan ham o'n olti yoshli bolani a oldin qanaqa qilingan Klasik klassika oldinklassika hozir ham juda ko'p joylarda chekka joylarda qilinadi bu yerdan katta qilib kesiladi примерно bir mashnihacha kesiladi kesiladi buyrak ochiladi ichidan oladi agar shunda toshni topsa topdi yoki agar tosh topolmaydigan bo'lsa qolib ketishi mumkin yoki bo'lmasa bir yo'l neideydi pochkasini olib tashlaydi hozir ham ko'p joylarda qilinadi juda ko'p joylarda birinchi shu ikki ming o'n sakkizinchi yilda ko'rganman qashqadaryoda ko'rganimdan keyin shu qiziqish bo'lib qolgan qiziqish bo'ldi bo'ldi men ham urolog bo'laman иmенно endi urolog bo'laman dedim shu toshlarni prostatalarni operatsiya qiladigan piterga borib o'qiganman piterda biz o'qiganda shunaqa diplomda ham yoziladi diplom ilovasi deydiyu shunaqada yoziladi endurologiya mancha soat o'qidi o'qiydi urologiya mancha soat o'qidi yoki bo'lmasa andrologiya mancha soat o'qidi ura ginekologiya mancha soat o'qidi shu narsalar hammasi o'rgatilgan o'zi asli soham shu e, endurolog bo'lganman hozir ham shu hamma endiki hamma operatsiyani qila olaman o'zbekistonga kelgandan keyin e, andijonlikman andijonda ishlaganimda endi urologiyada shug'ullandim sakkiz oy bitta klinikada ishladim olti oy yana bitta klinikada ishladim asosiy urolog bo'lib undan keyin toshkentga taklif bo'ldi o'tgan yili toshkentga keldim toshkentda уjе endiurologiyadan konkurensiya juda judayam baland toshkentda chunki klinikalar ko'p aborodvani ham yaxshi rivojlangan и mutaxassislar ham zo'r mutaxassislar ko'p hmm. xususiy klinikalar ham ko'payib qoldi xususiy klinikalar juda yam ko'p keyin shunin ichida o'zim ishlaydigan klinikada eko bor bir vaqtni o'zida ham eko bilan shug'ullanadi o'shaning uchun u yerda azaspermia deymiz ya'ni urug'i nol bo'ladi oshani tushuntirib ketagan eka ekoni azaspermya soddaroq tilda azas haqida gapiradigan bo'lsak masalan azas degani shunaqa narsa что işte masalan o'g'il bola balog'at yoshiga yetyapti boshqa bo'lyapti ertaman turdi suyuqlik chiqib qoldi suyuqlik chiqib qoldi lekin u suyuqlikni tarkibida urug' bo'lmaydi endi shu bola vaqtlar o'tdi boshqa bo'ldi uylandi uylangandan keyin ham uylangandan keyin ham ayoli bilan jinsiy aloqa bo'laveradi pоlnotsenni hamma yo'g'i zo'r hech qanaqa shikoyati yo'q bo'lishi mumkin hamma yo'g'i zo'r hech qanaqa shikoyati yo'q bola ko'rmaydi bola ko'rmagandan keyin endi qachondir endi biza modayu birinchi ginekologlar ko'radi qachondir uh... birinchi yo ginekolog ko'rishdan oldin ham birinchi ayoli davolanadi ha birinchi um, problema paydo bo'lsa birinchi ayol aybdorligi e, ayol gumondor ayolni jo'natishadi xuddi shunaqa o'zbekchilikda shu narsa bor masalan bola tug'ilmadi bola ko'rmadi bola homilador bo'lmayapti birinchi masala srazi ayol kishini zimmasiga tushadi o'zi uylangandan keyin hozir ham shunaqa ko'p oilalar yoshlar keladi yoshlar keladida uylanganimga ikki oy bo'ldi yangilig yo'q deydi yoki bo'lmasa ayollar yozadi qizlar yozadi masalan internetda ham yurgizamiz internetdan shunaqa yozadi to'yimiz bo'lganiga ikki oy bo'ldi yangilik yo'q hamma so'rayapti и e, hali senlar o'zi bir biringni ismingni to'li bilishmasa <laughs> <laughs> <Yok, gülüyor> rast... yo' q qoydagi homilador bo'lmadi degan ma'nodami ha ikki oy bo'ldi to'yimizga hali ham homilador bo'lmadi o'zi bu anomalami yo'q bu normal holat to'g'rimi <laughs> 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 aslini olganda shu uh, andrologiya umuman olganda meditsina tomonidan olib qaraydigan bo'lsak aslini olganda kitobda masalan chet davlatlarda rivojlangan davlatlarda o'sha meditsinas rivojlangan davlatlarda yozilishi bo'yicha yozilishi protokol haqiqiy konstitutsiya bo'yicha bitta oila farzandni planlashtirgandan keyin bir yil davomida bo'yida bo'lmasa ya'ni homilador bo'lmasa shunda keyin безплодие deyiladi ya'ni bola ko'ra olmayapti deyiladi hmm. bir yil kermaden. bir yil davomida a bizda endi o'zbekchilikda unaqa haligi chet davlatlarda masalan ikkitasi yosh bir biri bilan gaplashadi bir yil yashaydi bir ikki yil yashagandan keyin endi mana bola ko'rishni planlashtiramiz deydi o'sha planlashtirganda deb yozilgan hmm. bizda de endi o'zbekchilikka o'giradigan bo'lsak masalan to'ydan keyin bir yil davomida регуляр jinsiy aloqa bo'lsa lekin shunda homila bo'lmasa o'shanda bu oila shunaqa бесплоде deyiladi muammo bor deb hisoblash mumkin muammo bor deb hisoblaydi o'shanda qanaqadir tekshiruvlar o'tkazishi boshqa bo'lishi kerak qachon qachonki agar ayol kishida месячныйsi e, shunaqa регулярный bo'lsa yoki ya bo'lmasa yana aytganimdek регулярный jinsiy aloqa bo'lsa endi bizda manaqa ko'p narsa bo'ladi ko'proq e, viloyatlarda viloyatlarda shunaqa narsa bo'ladi uylanadi qirqb chiqib çıkı, qirqib chiqish chiqmasdan endi to'g'da katta pulga sarflagan boshqa qilgan qarz bo'lgan boshqa endi uni to'lash kerakku yo qirqib chiqadi yo qirqib chiqmaydi yo ikki oylik bo'ladi rossiyaga qarab bitta yukdan oladi ketadi qirq kunda ulgurdim deb o'ylaydi ha qirq kunda уже zo'r seks bo'ldi zo'r bo'ldi yani endi homilador bo'lish kerak deydi ketdi hayollada o'zi nima deydi pahlavon <laughs> paxlavon <laughs> <Pachlavon gülüyor> mahmud analizlar bo'yicha o'zini analizi nechta paxlavon mahmudni ko'rgansiz kareyera davomida man вообще unaqaman deb keladida keyin sekin tushunib oladiki sizlarga masalan realьный историalarni gapiraman deb keldim to'g'risi hech qanaqa oldi osti narsa yo'q realni istорia bitta qaynona keldi kelinimni olib keldi kelinim homilador bo'lmayapti dedi ki, dedi kelgan ha bo'pti dedim o'g'lingizni olib keling dedim desam o'g'limni analizlarini ko'rsatsamchi dedi iz, iz, sümkeli, şiğimiz, ozun köremiz, dedi hola o'g'ligiz o'zi kelishi kerak o'g'lizni o'zini ko'rishim kerak mashunkasini ushlaymiz o'zini ko'ramiz o'zi bilan gaplashamiz jinsiy aloqa qanaqa bo'ladi desam o'g'lim rossiyada dedi <laughs> o'zbekistonda o'g'li rossiyada analizlarn korisizdan hozir yo'q реальный история реальный история o'g'lim o'sa rossiyada dedi oxirik через дум gaplashaylik хотя бы b so'radingiz aymo orqalimi yoki dedi keyin hayron bo'ldim bo'pti analiz nima bo'ladi desam turib topshiradi keyin so'radim bo'pti men davolashimda nima ma'no desam yo'q ikki oydan keyin keladi uzoqqa kelmaydida deydi получается u ikki oydan keyin kelib E, bu yerda o'zbekistonda ikki oy uch oy turadi shu ikki uch oyni ichida homilador qilib qo'yib yana ketish kerak rossiyaga sizga bir bir ikki kun keladi siz nimadir sehrli mo'jiza ko'rsatib xuddi shunaqa tayoqcha bilan na qilib qo'yasiz hahamm yoqda tayyor qilib berishim kerak u keladida bo'ldi bir ikki kun seks bo'ldi shu bilan bo'ldi homilador bo'lish kerak ketish kerak shunaqa afsuski ko'p unaqalar masalan judayam ko'p shuna plan qiladigan men rossiyadan boraman yoki koreyadan boraman yo boshqa davlatdan boraman borgan paytimda homilador bo'lib qolish kerak bir oy ikki oyn ichida keyin qaytib ketishim kerak biling bu yog'da masalan e, yana fakt sini faktlardan bittasi masalan ayol kishida qanchalik uzoq vaqt davomida jinsiy aloqa bo'lmasa shunchalik garmonal o'zgarishlar bo'laveradi erkak kishida ham bo'ladi mm -hmm. lekin ayol kishida ham shunaqa endi masalan ikki yil jinsiy aloqa bo'lmagan ayol kishi er bechora koreyadan kelyapti yoki boshqa başka... davlatdan keladi endi ularni ham tushunamiz masalan tirikchilik boshqa shunga majbur bo'ladi keldi keldida ikki oy turdi ketish kerak ikki oyni ichida haligi organizm endi gormonal o'zgarishlar sekin joyiga kelishni boshlaganda ozi yana ketdi rossiyaga yana ketdi и ularni fikricha shu ikki oyni ichida homilador bo'lib ulgurish kerak ikki oyni maksimalьный muddat to'dirm deb o'yladi hamma narani endi kimlardadir shunaqa tajriba ko'rsatganda o'shalarga qarab shunaqa nomuna olganda to'g'rimi endi endi o'zdan o'zi unaqa bo'lmiz kerak bu narsa o'zi aslida masalan ayol kishida bir oy mobaynida bir oys bitta hay siklini alohida shu olti yetti kun vaqti bo'ladi outsya sha payth t xuddi shu aуlyatsiya paytida homilador bo'lish ehtimoli bo'ladi qolgan payt iloji yo'q bitta a o'zi получается bitta hay siklida olti yetti kun vaqti bor xolos o'zi asli shu gapiz bilan bitta qiziq post esimga chuqib qoldi facebookda bittasi maslahat maslahat anaqa guruhlar bo'lardi bittasi post qoldirganedi niman o'zi bir ikki martami tiпа qizim bilan aloqa qilguvdik keyin homilado bo'libqolibdi degan lekin bittasi yozib ketgandar o'zi o'sha saytga a aoliyati olti yetti kun bo'ladi ukam o'sha kuni to'g'rirla qilib qo'ygan bo'lsa deydi реально hayotda omadia kelmagan ekan deyaptida yo'q endi bo'lishi mumkin ralni o'shunqa narsalar bo'ladi masalan o'zi bir marta jinsiy aloqa qiladi o'shanda ham avliyasiga to'g'ri kelib qoladi hoar bo'lib qoladi shunaqa endi aziz haqida gapiryotgandk azaz shunaqa narsa suyuqlik chiqadi bu narsa haqida erkak umuman o'g'il bola umuman подозрение ham kilmaydi chunki suyuqlik chiqyapti seks bo'lyapti hamma yo'i joyida sperma chiqsa все нормально sog'lomman deb o'ylaydi a deymiz biz ilmiy tilda echiqyapi lekin unda urug' yo'q spermatozoidlar yo'q shu narsa azospermiya deyiladi endi buni diagnozini qo'yish uchun aslida spermogramma topshirish kerak qachon spermogramma topshirmaguncha hech kim bilolmaydi unda azospermimi yoki yo'qmi то ест yoshlar yoshlar i o'shaning uchun odatda uylanadiganlarga maslahat beramiz uylanishdan ikki oy oldin bitta spermogramma i bitta uh, o'sha prostata bezini i mаякa uzи qilib qo'yishini uzi qilib qo'yishini реально pul berib anaqa to'g'rlatib olish kerak emas yo'q u pul berib to'g'rlatadigan narsa emas sababi bilmadim nimagadir men o'zim uylanganman men o'zim uylanayotganimda Biz ham bizda uylanadiganlarni hozir yangilik qilib kiritib qo'yishmagan bo'lsa kerak u menimcha скорее всего yo'q narsa uylanadiganlarda haligi masalan meditsinskiy осмотр boshqa bo'ladiku именно urolog ko'ruvi urolog ko'ruvi yoki bo'lmasa e, imenna shu nima yo'q masalan spermogramma mashonkalarni muzisi degan tekshiruv yo'q bizda yo'q standartda yo'q talab qo'yilmagan unaqa yo'q standartda yo'q standartda nima or o'zi nima tekshiri Gepat kasalliklarmi gepatit b s ervi spid narkotik moddalar qabul qiladimi yo'q narkotik nimadan dispanserda nimasi ro'yxatda turmaydimi yo'qmi ro'yxatda turmaydimi yo'qmi anashunisi bor и yana adashmasam shu infeksion kasallik gepatit b ervi spid e, yana nima shu psixdispanserda mo'a shunaqa narsalar adashmasam farzand ko'rishga oid tekshiruvlar bo'lmaydiau baholaydigan yo'q ayol kishi tomonidan ham o'g'il bola tomonidan ham yo' masalan qiz bola tomonidan ham ginekolog ko'rsin ginekolog mana shu narsa bormi yo'qmi degan bo'lsin degan narsalar yo'q endi yani buni menimcha o'zi odamlar o'zi shaxsiy tekshirtirish <laughs> kerak menimcha yani endi bunin uchun tibbiy madaniyat degan narsa bo'lishi kerak birinchi o'rinda hmm. tibbiy madaniyat masalan hozirgi ha, paytda masalan ochig'ini aytadigan bo'lsak urologman andrologman degan nimalar bloger deymizmi bilmadim endi yani, vrachlar haqiqatda uni uh, hammasi ham o'sha именно o'qishini bitirgan masalan urologiyani yoki andrologiyani bitirgan vrachlar emas chumchuq endi chumchuq deb ham bo'lmaydi masalan birovni haqoratlaganga ha, o'xshab qolamiz uh, vrachman deydi chiqadi qaysi sinstdir balki haqiqatda o'sha yetti yil yoki hozir olti yil bo'lib qoldi uh, lecfaefakni bitirgan bo'lishi mumkin qaysi intutdir prosta med bo'lishi mumkin то есь felьshe hali hmm. hauch yillik kollej bitirgan va hokazo hokazo o'жi internetdamda ham shunaqa urolog patologman deydiseksdeydi pat shu narsalardan har xil postlar qilib chiqadi lekin qaysidir ma'noda bularni chiqqani ham yaxshi bular loer bloger bular endi blog bula to'ppa to'g'ri masalan agar qaysidir ma'noda chiqqani yaxshi deyishimni sababi agar to'g'ri informatsiya bersa to'g'ri hmm. informatsiya bersa и deyarli hammasida shu narsa bor uylanuvchilarga to'p uchta maslahat uylanuvchilar top beshta maslahat bu kerak o'zi asli kimnidir ko'rsa shuni ko'rsa kerak chunki o'shalarda masalan ipp jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklar haqida gapirishadi endi qo'lidan kelgancha hamma imkoni boricha aqli yetganicha gapiradi kerak chunki ozgina bo'lsa ham jinsiy madaniyat oshyapti shuni orqasidan ko'p gapirishni boshlandi list ko'rgan tomib ketib qolgan o'sha pa ko'rgan listini ko'rgand tugamayaptida kushib tushib boryapman kasalliklar tugamayapti tugamadida та uzun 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 тa ketyapti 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 ani nima deydi hayrat va qo'rquv ortib boryaptida faqat oa qaysi instrumend bor ayolah o'tadida qanaqasiga shu darajada optimist ham bo'lmaganman bu payt ham boodamman ko'ryapman uchtasi bor kanida deyapmanda rostdan ham ro'yxat juda uzunda yo'q rostdan bu narsa endi hammasi ham u yerda patogen hisoblanmaydi <laughs> masalan ba'zi bir infeksiyalar bor patogen emas yana shunday infeksiyalar bor ipp alohida to'xtalamizmi ha alohida to'xtalamiz конечно shunaqa nima haqida gap aza spermiya haqida aza spermiya shunaqa ekulyada spermatozoidlari yo'qligi ekulyatda spermatozoidlar bo'lmaydi bola ko'rmaydi конечно sabab spermatozoid yo'qligi endi uni asosiy ikkita tipi bo'ladi bittasi obstruktivniy то есть garmonlar zo'r tuxum zo'r hamma yo' zo'r lekin yo'l beki bu xuddi munaqa narsaga o'xshatman ko'proq zavod zavod uh, o'zidan ikkita mahsulot ishlab chiqaradi spermatozoid bilan testosteron degan mahsulot ishlab chiqaradi testosteron endi o'g'il bolani o'g'il bolaligini tanlaydi xarakterini boshqa soqol chiqishi va hokazo va hokazo ovozi hmm. gavdasi ayol kishidan farqlab turadi testosteron endi uh, spermatozoid bu bola ko'rish uchun testosteron qon orqali so'rilib turib organizm istagan joyiga boraveradi testosteron o'zini funksiyasini bajaradi

u'' rivojlanmagan hmm. yoki yana genetik shunaqa kasallik yoki bo'lmasa obstruktivni kasalliklardan yana bitta sabablardan bittasi haligi bizda de tepki deydiku kichkina jah ishib qoladi paratet e paratit homildor hmm. <laughs> ayolga <laughs> borib teptiradigan yoki bo'lmasa yoshi katta <laughs> kampirga boshqaga haligi borib teptirib keladi shuni tepadiganlar bo'ladi bunday hmm. yotqizib oyog'ini qo'yib qo'yadi endi eshitmaganmiz men yani birinchi <laughs> marta eshityapman batafsilroq h alohida <laughs> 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 tepki degan kasallik alohida tepki degan <deyiz>. kasallikda shunaqa xalbor homilador <laughs> ayol tepsa keki qarroq yoshi kattaroq odam tepsa yaxshi bo'lib ketadi deydi короче jagi og'riydi bu yerda ko'proq yosh bolalarda uchraydi o'zi asli kasallik bu paratit degan bu yerda isib qoladi isib qolgandan keyin og'riq boshlanadi og'riq boshlangandan keyin bu aytgandek yo'q homilador ayolga yoki bo'lmasa yoshi yo, katta o'zini специальный odamlari bo'ladi tepadigan mahallani <laughs> <laughs> <Zbaniya>, xuddi <de>? n <laughs> ranka ranka depa qanaqadir duolar o'qiydi nimadir qiladi keyin bunday yotqizib mana shu yerga oyog'ini tepib qo'yadi реalьно davo bo'ladi yo'q bo'lib ketadi og'riq lekin buni bu virusni kasallik осложнения sifatida shu urug' yo'li bekilib qoladi bekilib qolgandan keyin endi конечно yosh bola bilmaydi bu narsani qachon uylansa shu diagnoz qo'yilganida biladi необратимый процесс то есть orqaga qaytarib bo'lmaydi buni urug' yo'l bekilib qoladi azae urug' nol hech narsa bola ko'r olmaydi u uzoq yil davomida shakllanaveradi oshda endi bu birinchi turi ikkinchi turi endi hali aytgandek urug' yo'l faqat tepgini hisobiga emas masalan grija operatsiyasidan keyin yoki bo'lmasa qanaqadir travmalardan keyin yoki bo'lmasa ippdn keyin o'sha infeksiya uh, yo'l bilan i kasalliklardan keyin urug' yo'li berkilib qoladida и bola ko'rolmaydigan bo'lib qoladi azaz permiya bo'ladi bu qachon tuxum yaxshi rivojlangan garmonlar zo'r hamma yo' joyida bo'lsa endi nbstrukt azaz spermiya degan narsa bor ne k bermaydi tuxumdan yo umuman spermatozod bir gramm ham ishlab chiqarmaydi hali aytganimdek zavod zavodda spermatzod ishlab chiqaradigan nima yo'q bo'lim yo'q короче bunaqa holatlarda ko'proq spermatsod tuxumni mayakni razmeri normadan ko'ra kichkina bo'ladi garmonlarda ham o'zgarishlar bo'ladi yoki gipertropn yo gipotроp ko'proq holatlarda и yoki bo'lmasa spermatzoid ishlab chiqar juda yam oz bir ikki dona endi o'rtacha miqdorda bir millilitr e kulyatdi bir millilitr e -kuliyyaddi. bu standart emas o'rtacha miqdorda yigirmadan e o'ttiz milliongacha o'n besh yigirma adashmasam oxirgi statistika o'n besh yigirma millionta spiras bo'lishi kerak voy я shuncha spermatc shunchalik katta raqobatda o'tganmizdunyoga kelishh ko'p eshitaman shu hazilni reallami yo'qmi bilmasdim men hozir o'tirish so'rayman rostan shuncha ko'paytidaq siz milliardlar raqobat sizni yarmingiz aytaman ba'zida akalar hazillashardi biz qilib qolsam nima qilib o'tirsam kamdir deb bu hayota katta juda juda katta raqobatda hayotni kelgansa hayotda прост o'tkazibyuborai sizni yarmngiz to'lomas yarmiiz yarmi tomondan yarim onadan bo'ladi shunaqa e, endi shu tuxum ishlab chiqaradi judayam oz masalan yuzta ikki yuzta yoki umuman o'nta o'n beshta ishlab chiqarishi mumkin bunaqa holatlarda xullas toshkentga keldim toshkentda ish boshladik ish boshlaganimizda endi urologiya sohasi e, ham ketyapti и asosiy лон qarasam bizda e, ko'p и e, yillar davomida hozir aytyapmanu nol bo'ladi yillar davomida shunaqa nollarni aldab davolayman boshqa deb keladigan vrachlar ko'p shular haqida bitta gapirib bering ko'rib turadi bilib bittada biladi biladi spermagramma topshirdi bular haqida juda yam chiroyli podkast bo'ladi men o'ylashimcha bu nima desam bo'ladi hozir gapiradigan bo'lsam ko'pchilikni nonini yarimcha qilib qo'yaman ismini yo'q ismi ismi aytilmaydi o'zi odamlar o'zlari bilisha oladi kimlarligini Ancalim, dokema, e, gema, gema, de, e, ettim, men o'zim andijonlikman лично o'zim andijonda ukrainada o'qiganman bakalavrda ukrainadan перевoд qilib kelganman beshinchi kursligimda beshinchi kursligimda andijonga perevod qilib kelganman o'sha rustaru perevod qilib kelganimda paxta payti bo'ldi paxta paytida aytdim men qolaman paxtaga bormayman dedim asha paytda shuni bittasi taklif qilgan xullas ichmaydi chekmaydi bo'y basti balobattar balobattar qanaqadir ular kategoriyasiga to'g'ri kelibman dadam vrach oilam vrach yani vrach yaxshi esli bola deb turib taklif qilishgan реально bitta andijonda shunaqa klinika bor o'sha yerdan donor sperma berib turasiz degan taklif tushdi реально bor bu narsani men bilmasdim qanday qanaqa bilmasdim xullas taklif tushdi i̇şte, что sizni gepatit b -e infeksion kasalliklarga yana bitta ikkita kasalliklarga tekshiramiz мено jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklarni tekshiramiz o'zimizni yonimizdan dedi и har hafta kelib yoki bo'lmasa o'sha talab bo'lganda kelib spirma topshirib ketasiz berib ketasizde donorlikka donorlikka keyin meni tushunishim bo'yicha уже ko'pchilik bolalar bor ekan shunaqa donorlikka berib ketadigan u nimada ishlatadi buni endi u paytda tushunmaganman to'g'risi qanday ishlatadi men o'ylardim что instiminatsiya degan narsa bor instiminatsiya degani erini spirmasini olib spritga spritga olib иmenni hali aytilgandek auliyatsiya paytida auliyatsiya paytida haligi spermani bachadonga haydab qo'yishi bizni sun'iy homilador l sun'iy homiladorlik eng oddiy yo'li eng oddiy yo'li bizda juda ko'pchilik buni eko deb o'ylashadi eko o'sa umuman boshqa narsa eko haqida alohida to'xtalamiz eko deb o'ylashadi shuni aytishdi shu просто ajrashaman degan oilalarga yordam bo'ladi boshqa bo'ladi пlyus har doim sperma topshirganingizda normalniй summa aytishgan o'sha paytda нормалн bu narsa bo'lgani ikki 2016 yilda bo'lyapti shu narsalar bo'ldi keyin aytdim yo'q' edi, agar meni balam bo'lsa izdino odam bo'lgan bo'ladi men javob beraman ertaga qiyomatdan keyin dedim javob beraman bu narsa uchun meni balam bo'lib qoladi qoladiku dedim desam yo'q eri rozi bo'ladi tudam uda nima balo bo'lsa ham dedim meni balam bo'ladi umuman unaqa xayollarga ham keltirmanglar men qarochi, отказ berdim отkaz berdim keyinchalik shu uh, toshkentga keldim shu narsani uh, andrologiyani ichiga ham kirgandan keyin shu narsani sababini o'ylab topdim qanday sistemasini bulardi <laughs> sistemasi shunaqa ekan viloyatlarda ko'p rivojlangan toshkentda ham bor bitta uh, ikkita joylar и viloyatda bitta ikkitasini aniq ham bilaman chunki доказательный nimalar ham bor qanday ishlaydi qanday ishlaydi yanaham haligi aytgandek real istoriyalardan gaplashamiz o'tgan yili <laughs> bitta aka keldi yoshi kattaroq aka kel de, dedi bolasi yo'q aza berma ha aytgandek urug'i no'l yoshi kattaroq aka keldi bolali bo'lishim kerak dedi di bo'pti aka davolaymiz dedim keyin spermagramma topshirib chiqing urug'ini ko'rdim tuxumlarini uzik qildim boshqa qildim o'tirgizdim o'tirgizib odatda so'raydigan narsamiz kim bilandir sherigi bilan kelgan bo'lsa oshnonisi bilan yo'q qandosh urug'i bilan yo'q ayoli bilan keladi birla oldida gaplashaymi yo chiqib ketsinmi deymiz birlar oldida gaplashaymi desam ha ayolimni oldida gaplashavering dedi ayoli bilan eri o'tirdi o'tirgandi keyin qarab turib aka sizdi hamma analizlarni ko'rdim genetikskiy analiz qilganmiz genetika az faktor degan narsa bo'ladi az faktorda a b s uchta kategoriya bo'yicha ko'riladi то есть buni sizlarga yana ham oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam yna yana shu zavodga qaytamizda zavoddan spermatozoid chiqib kelyapti zavoddan spermatozoid chiqib kelyapti shunda a bo'limi b bo'limi s bo'limidan o'tadi buni генетический az faktor sifatida ko'radi buni laboratoriyalarda ko'radi ba'zi bir laboratoriyala xullas e, az faktorda a bilan bda deletsiya bo'lsa bu odam hech qachon bolali bo'lmaydi degan qonun bor bir ikkinchidan uakada yana shunaqa e, nima bor edi нарушение bor edi gormoа нарушения moyaklari kichkina va hokazo hokazo ko'rdim ham yo'g'ini ko'rdim bizga tezya operatsiyasi uchun kelgan teza operatsiyasi shunaqa operatsiya buni juda yam ko'p qilamiz Iı, bu yil yilni boshidan beri Bruce, ay, santa, otursam, Türk Türk metde, bir yuz saksonta operatsiya qildik tezy operatsiyasi shunaqa urug'i nollardi qanday qilamiz tuxumni ochiladi tuxumni ochib turib operatsiya qilib ichidan ozgina кусочек olamiz кусочек olamizda shu xonada o'tirsam yonimdagi xonada embriolog o'tiradi bizda turklar bilan birga ishlaymiz turk embriologlari uch yuz marta to'rt yuz marta kattalashtirib beradigan mikroskopda o'tiradi tayyor bo'lib ozgina кусочhek oldim berdim bersam haligini darrov maydalaydida kusochikni kegin mikroskopda ko'radi shunda urug' bor desa bo'ldi operatsiya tugadi haligini tuxumni yopib chiqib ketaman men tikib u embriolog qiladigan narsasi shu urug'ni olib muzlatadi minus bir yuz qirq gradusgacha endi birdaniga minus bir yuz qirqqa tashlamaydi etap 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 muzlatib muzlatib borib eko uchun ishlatadi eko uchun ishlatadi xullas haligi aka keldi teza operatsiyasi haqida eshitgan tez qilib qo'ying deb keldi keluvdi ko'rdim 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 tekshirdim tekshirib turib aka dedim sizni tezda qilib bo'lmaydi dedi Hali tuxumdan ichidan olib bolalik qilib siz. Foydasiz deb. foydasiz dedim nimaga dedi? endi hali haligi ku kim ayolingiz ayolingizni gapira gapiravering degan siz bola ko'ra olmaysiz dedim masalan bu yil 180 ta operatsiya qilgan bo'lsa, o'rtacha 60% dan urug' chiqqan bo'lsa urug' chiqmaganlarni 60-70 ta, 60 ta deydigan bo'lsak 60-70 ta desak urug' chiqmaganlar shu urug' chiqmaganlarni где то bir yarmiga shu gapni aytdik kimnidir ota onasi bilan keldi kimnidir o'zi keldi kimnidir ota onasi yo'q bolamga aytmang deydi o'ziga indamay qo'yaveramiz umid bor keyinchalik xudo bersa bo'lib ketadi deymiz ana o'tirib shunday o'tirib turib aytamiz bola ko'rolmaysiz siz xudo hammaga har xil dard beradi kimdir ko'r tug'iladi kimdir kar tug'iladi kimdir soqov kimdir cho'loq va hokazo hokazo sizga xudo taolo yashirin dard bergan buni tashqariga odamlarga ko'rsatib qo'ymagan buni faqat siz bilasiz oilangiz biladi siz bola ko'raolmaysiz deymiz endi avvalo xudo mo'jiza yarataman desa hech narsa emas lekin meditsina tomonidan olib qaraydigan bo'lsak bola ko'rolmaydi aniq doktor sifatida aytish vazifangiz bir buni to'g'risini aytish kerak chunki bizni oldimizga keladiganlar yillar mobaynida yillar mobaynida qayerlardadir davolanib bir narsalar bo'lib oxiri umidi so'nib o'n besh yil yigirma yillardan kelayotganlar bor lekin qayerlardadir qayerlardadir sen bola ko'rolmaysan deganlar ham bor masalan shu bir yuz deyarli hammasiga shu gap bo'lgan sen bola ko'rolmaysan deganlar bo'lgan bo keyin operatsiya qilganmiz urug' topgan masalan реальнi kecha bittasi telefon qildi yig'lab telefon qilyapti işte, aytdi что aka rahmat sizlarga rahmatarimaydi tanimadim dedim desam o'tgan yili operatsiya qilgan ekanmiz shu tez nol bo'lgan o'n ikki yil bola ko'ra olmagan nol bo'lgan tezlik qilganmiz urug' chiqqan ayoli homilador bo'lgan qiz ko'rib kecha qiz ko'rdim <imitim> aka rahmat avvalo xudo sizlasaa avvalo xudo lekin shu sababchi bo'ldik endi qayerlargadir borsa ularga ham xuddi shunaqa nol bo'lgandan keyin sen bola ko'rolmaysan sen urug'ing yo'qu deydi xuddi shunaqalardi operatsiya qilamiz halii aka shu operatsiya uchun kelgan haligi istoriyaga qaytadigan bo'lsak aka operatsiya uchun kelgan operatsiya qilmayman aka siz dedim desam nimaga dedida yo'q urug' chiqmaydi aka dedim desam ochmaguncha bilmaysizu dedi yo'q rostdan bilaman dedim mana u mana u mana u ko'rsatkich bo'yicha sizni ochishimni keragi yo'q operatsiya qilish keragi yo'q amerikaga borsangiz ham turkiyaga borsangiz ham boshqa joyga borsangiz ham mana i analizlarga qarab turib hech kim sizni operatsiya qilmaydi dedim desam yo'q men bola ko'rganman dedi bolam bor <laughs> to'qqiz yashar qizim bor dedi qanaqa qilib реально mana qanaqa qilib men so'radim qanday dedim desam viloyatda farg'onada imenно bitta doktorni ge oldiga borgan endi to'qqiz o'n yil oldin oldiga borganda urug' topshirgan nol chiqqan çıkkan. nol chiqqanda senga manaqa manaqa ukollar qilamiz ukollar qilamiz keyin meni o'zimda davolab davolab boraman degan odatda bunaqada kattaroq summa taklif qiladi masalan bir millionlik bitta ukol qilaman bir million turadi <laughs> işte, deydi lekin nimaligini aytmaydi haligi ukol qanaqadir sehrli ukol что uni nomini aytmaydi senga aytmayman deydi yoki bo'lmasa mana ukolni deydi ko'rsatmaydi odam medik bo'lmagan odam bilmaydiku даже ampulasini ko'rsatsa ham to'g'rimi baloni ham tushunmaymiz qarab xuddi shunaqa nomi aytsa ham da... bilmaydi xuddi shunaqa yani, ukol qilaman bir million turadi besh marta olasan to'rt marta olasan deydi desa keyin ukol qiladi bir hafta o'n kundan keyin kelib yana analiz topshirasan u bitta ikkita chiqib qoldi urug' deydi birhaft причем o'ziga ko'rsatadi o'ziga <laughs> ko'rsatib ani monitorda qarab biling urug'lar paydo bo'lyapti deydi ko'rsatadi qanday qanaqa bilmadim лично masalan ular bilan uchrashmaganman o'ziga ko'rsatadi qara blin urug'lar paydo bo'lyapti deydi keyin yana qanchadir vaqt o'tgandan keyin bir oydan keyin лин urug'lar paydo bo'lyapti endi sen tabiiy homilador bo'lolmaysanda keln senga inseminatsiya qilamiz deydi deydiinstiminatsiya hmm, haligi aytganimdek eri urug' chiqarib beradi urug' chiqarib beradi keyin видимо hali erini urug'ini sepgandey bo'lib bu yoq'dan haligi boshqa donorlar bo'ladi endi masalan o'zbeklarda umumiy obshiy chertalar bo'ladiku masalan qorachadan kelgan bo'lsa qorachadan kelgan bitta donori bo'ladi h bitta telefon qiladi kel urug' kerak deydi keladi urug'ni jo'natib qo'yadi bu yerda endi ikkita nyuans bor ikkita nuans birinchisi shu holatda kimlarnidir ayoliga yoki bo'lmasa kimnidir erini o'zi ham aytadi прямо to'g'risini ham aytadimi to'g'risini aytadi erini o'zi aytadi doktor bolali bo'lmayapman agar shu birortasini urug'ini ekib qo'ysa bo'ladimi boshqa qilsa bo'ladimi deydi yoki bo'lmasa umuman ko'p holatlarda aytmaydi endi u yerda ayol kishi bilan erkak ikkalasi birga kirib o'tirgani uchun men shuni bildim что ularga aytilmagan bu narsa bilmaydi manau qiz birovni bolasida endi hisobda otasi bo haligini qizim dedi keyin qanday dedim qiziq tuyuldida men o'zimga qanday bir sehrli narsa bor sekin biz bilmamiz shekilli shuncha o'qib dedim keyin gaplashib o'tirsak shunaqa narsalar bo'lgan instiminatsiya qilgan bolalik bo'lgan dedi keyin ha dedim demak o'sha qanaqadir yo'li bo'lgan ekan dedim endi unga qanday aytasiz ayt molmaydi deb gapirishga at bo'lai to'qqiz yil meni bolam deb katta qilgan boshqa qilgan odamga bunday qarab turib ickingiz achisib ketadida короче qanday aytasiz masalan yo'q bu seni bolang emas buoni ruhini sepib qo'ygan deyomaida menman deganal gitlar ham kelib aytolmaydida 9 yil meni bolam mas desa yo' bu seni bola emas buni ko'chadan topgansan, qolgansan dyolmaydi рealьно deyolmaydi men ham nima deyishni bilmayman keyin aka shu paytda haligi леченияlar qilganda boshqada balki effekt bergandir <laughs> hozir endi ancha o'tibdiyu oradan mana to'qqiz yo' yil o'tib qolidiku sal yoshingiz ham katta bo'lib qolgan hozir endi bolalik bo'ldigan emas ekanda aka deb nima deyishni bilmayman shu mana realьнi isтория и ko'p bunaqalar o'zbekistonda judayam judayam ko'p xullas azaspermi shunaqa chiqadi unda spermatozoid uni mana yoshlikda topshirish kerak dedinizku deylik sperma uylanishdan oldin uylanishdan oldin yokin ertaroq topshirsa deylik deylik spermatizoid yo'qligi aniqlandi ha qanday davolasa bo'ladimi davolasa bo'ladimi oldinaod yo'q davolab bo'lmaydi endi shunaqa azospermiya hoz sizlarga ikkita tipini aytdim obstruktiv abstruksiv bo'ladi и e, tranziторный degan narsa bo'ladi qanaqadir e, medikament masalan ko'proq psixotrop dorilardan keyin yoki o'ta haligi narkotik moddalar va hokazo hokazolardan keyin ham azo spermi chiqishi mumkin то есть nol chiqishi mumkin urug'lar endi bu qanaqa holatda asa spermiya deb dianoz qo'yish uchun eng kami ikki marta spermogramma topshirgan bo'lishi kerak agar tranzitorniy bo'ladigan bo'lsa то есть masalan qaysidir paytda urug' chiqmaydigan paytiga to'g'ri kelib qolai bu hali aytganimdek dori darmonlardan keyin o'ta kuchli stressdan keyin bo'lishi mumkin ulug' nol chiqadi chiqmadi azopermiyai deb ko'rib turib ha bo'ldi yana boshqatdan topshirsin deymiz yana boshqatdan topshirganda mm ham chiqmadi shunda keyin ha bunda azopermiya degan yani diagnoz qo'yiladi agar shunaqa bo'lsa bo'lsa bu конечно yo' davolanadi yoki сама o'zini o'zi yaxshi bo'lib ketadi agar azospermiya hali aytganimdek obstruktiv abstruktiv bo'lsa uni dori darmon bilan davolashni iloji yo'q просто um, shu uylanayotganda kelishib olish kerak у... endi er xotin o'zaro kelishish kerak to'g'rimi uylanishdan oldin uylanishdan oldin buni tekshirib turish kerak sababi buni tekshirib turishdan e, maqsad siz aytgandek masalan azoperiyani abstruktsiv turi hali aytdimku yo'li bekiy bo'ladi deb shunaqa holatlar bor imennо yo'li bekiy bo'ladigan bo'lsa yo'lini pластическiy operatsiya qilamiz vaanas deydi yo'lini именно bekiy joyi aniqlanib turib endi uni ham yuz foiz hamma masalan yuzta odam kelsa hammasini operatsiya qilishni iloji bor <laughs> degani emas operatsiya qilishni iloji borlari bo'ladi shularni yo'lini ochsak bo'ladi endi masalan bola uylanmoqchi asta spermya chiqib qoldi spermogramma topshirsa keyin uni operatsiya qilamiz operatsiya qiladigan bo'lsak shunday yo'lini ochib yuboradigan bo'lsak keyin o'zi tabiiy holatda farzandli bo'lishi mumkin bunaqalarni ko'p ko'rganman lekin иmennо uylanishdaodida kelganda ko'rmaganman ayniqsa o'zbeklarda bizda ham hamma narsa og'rida bo'ladiku shunaqa azospermi shunaqa narsa davosi operatsiya hatto azo spermiya bo'lib nol bo'lgan taqdirda ham xudoga shukur meditsina bor ekolar bor eko orqali bolali bo'lishi mumkin mana bu keyin aytdingizku narkotik boshqa bilan azospermiyaga uchrash mumkin deb ham o'shalar haqida ayting qanaqa narkotik kuchli narkotik alkogol kuchli narkotik kuchli alkogollar <laughs> ichgandan keyin alkogol qancha ichgandan keyin masalan yo'q endi masalan on, uni normasi yo'qmi yo'q endi masalan u ham surunkali ichsa masalan bir marta ikki marta ichib qo'ysa yoki bo'lmasa bir marta o'chib qoldi qanaqadir korporativga bordimi bayramga hmm. bordimi o'ta o'chib qoldi borib bitta topshirsa asi sperma chiqadi degani emas hmm. bu surunkali ichish hisobiga surunkali ichish hisobiga asos sperma chiqishi mumkin u ham vaqtincha haligi tan qanchadir vaqtgacha spermatizod chiqmaydi i undan keyin само собой chiqib ketadi a mana bucha sigaretchi sigaretni ustiga osib qo'yadiku sigaret spermani качествоsini tushiradi bir ikkinchisi impotensiya chaqiradi то есть mpotensiyani o'ldiradi sigaret ikki uchinchisi хронический именно муско tomonidan kasalliklar keltirib chiqaradi bu uch bu доказа butun dunyoda butun dunyoda eng hmm. asosiysi urolog sifatida yana aytadigan narsam sigaret chekadiganlarda sidiy e, pufagi raki ko'proq uchraydi masalan umumiy kolicestvo sidiy pufagini sidi pufagini rakini moho pыр rakini oladigan bo'lsak umumiy kolichestvada ahandan o'ttiz besh qirq foizi sigaret chekuvchilar opka rakidan уже qo'rqish pastroqqa qarab qo'rqish kerak ha xuddi shunaqa e, bu ham masalan ko'pchilik ayollarda bo'ladi sidi pifagida opухол o'zi sidiy pifa oar ko'payib ketdiku bizda hozir xullari kelib qoladigan bo'lsa hatto ayollar bo'ladigan bo'lsa ham so'raydigan birinchi narsam birinchi narsam eriz chekmaydimi deyman eri chekadigan bo'lsa passiv chekuvchi eri uyda passiv chekuvchi bo'ladiayol kishi ayol kishi passiv chekuvchi bo'ladi y passiv chekuvchibolaam asalikka yuqishi mumkin значит albatta да albatta passiv chekuvchi bo'lgandan keyin u chekuvchida passivmi aktivmi u kasallikka chaqirishi mumkin и o'shanin uchun masalan sralari keladigan bo'lsa bu ham praktikada ko'p bo'lgan raqlar bilan aktivi shug'ullanamiz kelsa birinchi so'raydigan narsam eriz chekmaydimi deyman и ko'pchiligi ha erim chekkan yoki chekadi hali ham chekadi pachkalab chekadi va hokazo shunaqa gap eshitganman lekin mana chekib ichib ham masalan bolalik farzand bo'lganlar ko'pku ko'p endi demak faq chekadi ichadi degani тocnо arn bo'ladi degani ham yo'q yo' yo' lei xavf har doim mavjud ehtimolni oshiradi to'g'rimi ha masalan qanday tushuntirsam bo'ladi chekkanlar ichganlarni hammasi ham qanaqadir yurak kasalligiga uchraydi yoki boshqa narsa deb hech kim ayta aytolmaydiyu masalan o'pka kasalligiga uchraydi o'shanga o'xshagan narsa hammada har xil bo'ladid ehtimolligini oshiradi chekmaydigan ichmaydigan odamga qaraganda ehtimoli sana yuqoriroq chalinishg yoki ancha ancha yuqori endi sog'liqqa zarar да yozuv bilan ham chiqarib qo'yamiz endi azospermiyani asosiy sabablaridan bittasi eng ko'p uchraydigani shu onani qornidaligida onalarda vitamin yetishmovchiligi bo'ladi yoki umuman недостатка bo'ladi то есть azospermiya bilan tug'iladi bola ha tushuntiraoldim nim demoqchiliin azospermiya orttirilgandan ko'ra tug'ilganlar pроtsеnti ko'proq bu haligi onalar bizda hozir an yoki bo'lmasa endemik qanaqadir yana kasalliklari bor yoki bo'lmasa yana boshqa boshqa narsalar shuni hisobiga yoki постоянны stressda yuradi aza spermiya bilan tug'iladi bolalar eng ko'pi постоянной stress sabab bo'lsa kerak chunki bu ham bo'lishi mumkin hozir вообще shu muddat suhbatlashgan bo'lsak suhbatni eshitib enva o'ylab ketamanku o'ylayotgan narsam shu bo'lyaptiki masalan o'sha boshqa spermadan boshqa odam spermasi spermsio' tug'ilganlar bi o'zi bilmaganlar bizda bitta katta problema bo'lyaptiki tan olmaslikda ya'ni masalan doktorga borishdan nimadan qo'rqadi odamlar c tan olishdan qo'rqadi o'zida qanaqadir kamchiligi borliginida chunki bizada sog'lom degan tushuncha borku juda nima tibbiyotdan tibbiyotdansi uzoqroq bo'lgan tushunchga alanib qlgan ya'ni sog'lomiz tibbiyotga qarab belgilasiz qarang bo'ybast yaxshi deydi soch uzun deydi turishi yaxshi eydi nima deydi an bel baquvotga ko'rinyapti anavi nima deydi o'tin yorib aniqlab yurganku odamlar oldin hali ham o'sha fikrlar biza qolib ketganda o'tin yorib aniqlab yurish nima deydi kuyolika obol qilib aytganda u odamni masalan имен o'g'il bola tomonidan uni seksual aktivnostligi masalan passelda zo'rligi yoki bo'lmasa farzand ko'rishda shu reproduktual holati reproduktal holati qanaqaligi boshqasi bu bo'ybastligi qosh ko'ziga boshqasiga qarab aniqlanmaydi hmm. e, aniqlanmaydi o'shanng uchun siz aytgandek bu umuman noto'g'ri narsa to'ydan oldin hozir aytganimdek o'g'il bolalarga yani обязательно ikki oy oldin spermogramma bilan emogramma e, bilan и o'zi qilish tavsiya qilinadi buni yana bitta sabablaridan bittasi bitta bola keldi ikki uch yildan oshiq urolog androloglarda umuman olganda davolanib kelgan davolanib kelgan беспlодия bilan bola ko'ra olmagan ayoli bilan borgan boshqa bo'lgan xullas meni oldimga ayoli bilan kelib qoldi ginekologimiz ayolini ko'ryapti men bolani ko'rdim qarasam patologiyasi ko'p tо ест o'liklari ko'proq kr kategoriyasi bo'yicha ko'ramiz gouger bo'yicha patologiya ko'proq tea kelyapti kelayotgundi endi bu yerda hozirgi paytda eng tendensiyaga chiqqan narsa varikasel eshitgan bo'lsanglar kerak bolalar juda ko'p ko'pchilikda operatsiya bo'lyapti boshqa bo'lyapti vaka bormi yo'qmi degan taxminda uzi qildim o'zim uzi dopler qildim uzi dopler bitta qilsam bitta tuxumida qanaqadir gi boshqa narsa turibdi tuxumni o'zida yaxshilab qaradim oобразоvание turibdi o'zimga ishonmadim nima olsa men professional uzichi emasman mə. uzini bilmaydigan urolog urolog emas deyiladi o'zi asli uzini i operatsiya qilishni bilmaydigan urolog urolog emas uzi qildim hayron bo'ldim o'zimga ishonmadimda bitta yaxshi uzichi bor yaxshi o'zi jo'natdim mana uni ko'rib bering dedim endi i plyus patsientga biza juda katta stress seni образование bor ekan biling nima u образование оохол саратон опхоль endi bo'lishi mumkinu образование turibdi qanaqadir o'sma o'zbekchasi o'sma bo'ladi ha образои o'sma bo'ladi o'sma turibdi o'sma turibdida o'smani ko'rdim juda katta stress u bunday qarab turib pрosta o'zigni qarab bлin senda o'sma turibdi deganda duxim yetmadi просто duhim yetmadida keyin mutaxassisga jo'nataman dedim uziga mutaxassisga jo'natdim jo'natsam u ham xuddi shunaqa narsa deb bergan uni ko'rdim hayron bo'ldimda uh, ankurolog tanishimiz bor o'sha bilan birga ishladik ankurologga jo'natdim ankurolog ko'rdi bu точно o'sma dedi o'sma endi bizni oldimizda bitta narsa turibdi bu броканн злокатвенный то есть tarqab ketganmi tarqamaganmi shuni bilish keyin nima qildik uh, mrt qildik mrt ma'lumot organ past qismini mrt qilinadida mrtda bilinadi agar tarqagan bo'lsa metastaz основной o'sha yerda bo'ladi boshqa joylarga ham o'tishi mumkin limfa limfatiческий uzillar kattalashganmi yoki yo'qmi пrедварительно bilib olsa bo'ladi ko'rsa hech qayeda yo'q lekin tuxumni o'zida haqiqatda образование turibdi shu narsaga qaror qilindi tuxum shunday kesib olib tashladik olib tashlab topshiradik gistologiya qil локачственный qo chiqdi злокачественный yomon sifatli o'sma yomon sifatli o'sma chiqdi hayron bo'ldim endi yomon sifatli o'sma chiqdi bu u bolani baxti chunki shu o'sma agar tarqab ketishga ulgurgan bo'lganda уже onkologiyada e, masalan tuxum rakidan o'lim adashmasam выживаемость o'n yetti yillik besh yillik выживаемость hisoblanadiyu adashmasam judayam qisqada тое tez progressiya oladigan yomon o'smalardan bittasi tuxum raki mm -hmm. shunaqa tuxumrak chiqdi yomon sifatli o'smas chiqdi лечения qildi химия bo'ldi shu bilan xudo berdi qutilib qoldi oson topilib qoldi vaqtida topilib qoldi endi agar shu bola agar uylanishidan oldin uzi qilgan bo'lganda bitta odamni qizini unaqa qilmasdi endi yana qayta qayta aytamiz uylanishingdan oldin ko'r boshqa qil deymiz o'zi bizda hech qachon to'yga tayyorgarlik bo'lmaydi to'yga tayyorlik pul bilan bo'ladi to'y to'yga tayyorgarlik tanish bilish bilan bo'ladi to'yga tayyorgarlik palonchini ana vu qizini istash kerak palonchini mana bu qizini qiz bola ro'mol uradigan bo'lsin o'zi dafiga bilan ko'chada dafigasini chayib qo'ygan chiqargan yo' dafиga qizni chayib qo'ygan haligi кыlar aytadiku bevafo dunyo zo'r gapi borku hojivoy tojiboye aytganma d ana shunaqa qilib qo'ygan o'zi o'ldim kuydim degizib qo'ygan lekin yana ro'mollisini istaydi endi bo'pti mayli istasin endi hamma işte e, o'ziga yaxshisini hamma o'ziga bolasiga yaxshini xohlaydi lekin biror marta shuncha tayyorgarlikni ichida biror marta endi hozir urolog bo'lgani uchun o'g'il bola tomonidan aytaman bir urologga boraychi andrologga boraychi bitta bitta patologiya kasalligim yo'qmikain degan narsa yo'q yo'q umuman o'ta uverеnda o'ziga ha o'ta уверен hech kim yo'q уверенligini sababi bilmaydi nima narsa bo'lishi mumkinligini yoki bo'lmasa umuman уверен emas ikkinchi tomoni ha ha bilmaydi просто umuman hech qanaqa kasali bor yo'qligini boshqani bilmaydi ota onalar biror marta o'g'lidan so'ramaydi ey to'xta uylanishga tayyormisan o'zi uylanolasanmi yo ota ona masalan hayo qiladi o'zbekchilik boshqa deydigan bo'lsa bir akasi yoki bir qarindosh qarindosh rug' aka ukasi deb boshqasi bunday o'tirgizib turib to'xta uylanishga tayyormisan o'zi jinsiy aloqa qanaqa bo'ladi ayol kishi bilan nima bo'ladi ularni bilasanmi birov so'ramaydi osang bolali bo'lib qolmaysan debki yo'q sharmanda bo'lib qolmaylikde hech kim so'ramaydi yana bitta realniй историya aytaman internetga ham qu'yganman buni hamma har xil fikr bildirgan kimnidir sirini ochyapsan unaqa bunaqa lekin baribir aytish kerak da u narsani ism familiya aytganingiz yo'qku man u mana bu odamni tug'ilgan tug'ilganda gapirgansiz shunda sir ochish bo'lardi hali to'qqiz yoshlik qizni aytganimdan keyin shu narsa bo'ldi ismi kimnidir nafsoniyatiga tegyapsan sirini aytyapsan boshqa qilyapsan endi hammani o'zini fikri masalan лично meni fikrimni yetkazib qo'yish kerak deb o'ylayman yetkazish kerak да да реальный история boshqa viloyatdan keldi bitta patsient keldi shu internetdan ko'rib kelgan boshqa bo'lgan gaplashib o'tirdik tekshiruvlar qilaman dedim qilsam nimaga shikoyat şey dedim desam aka turmaydi dedi yosh bola adashmasam to'qson olti yo to'qson yettinchi yil turmaydi dedi qachondan beri turmadi bir o'n bir yoshligida сахарный diabet bo'lgan ekan yomon kasallik bor bilasizlar сахарный diabet degan hmm. сахарный diabet eng yomon ataka qiladigan tomonlari shunda o'zi hamma joyga ataka qiladi shulardan bittasi shu potensiyaga yoman атака qiladi bola ko'rishga potensiyaga umuman turmaydi tasanu bo'shan olmayman dedi qachondan beri desam shu sahna dиабет bo'lganman bir oxirgi marta o'n yetti o'n sakkiz yoshligimda dadi bunday turganini eslayman undan beri turmaydi ha dedi keyin ha bo'pti bo'lmasa endi qanaqadir bitta operatsiya operatsiya birorta chorasini ko'ramiz ekanda sizda desam ikki yarim yil bo'ldi uylanganimga hali qizligini olmadim dedi uylanganiga <laughs> ikki ik yari yil bo'lgan <laughs> ikki yarim yil bo'lgan ikkiyarim yildan beri yashayapti hali qizligini olmagan keyin qanday xotiningiz ketib qolmadimi dedi desam uh, keyin ancha gaplashdik bu yerda aniqa bo'lgan narsa xotiniga типа угрожать qilishadi baribir ketib qolsang senda проблема deyman anaqa deyman nomi yomon bo'ladi ayol aybdor bo'ladi ayol aybdor bo'ladi ikki yarim yildan beri yashaydi ekan ayol kishi bilan qizligini olmagan bir marta ham turmagan bu yerda eng achinadigan narsa turmasligini bilib turib uylangan bilganmi уже bilgan y hozir aytayapman o'n yetti o'n sakkiz yoshda oxirigagacha turgan bilgan turmasligini boshqasini bilgan xotiniga aytganmikin yo'qmi nd uylanishdan oldinmi nima deb aytadi endi ko'rishgani borganda yaxshimisiz dilnoza

qiz olan ham masalan farzand ko'raman boshqa degan niyati bo'lishi mumkinku u ham odamku misol uchun niyat bo'lishi mumkin emasmi bo'ladi ala ham turmushga chiqyaptiku xuddi shunaqa siz o'ylagan narsa сразу meni ham yengib o'tyapti sababi biz ham katta qilyapmiz qizlarim bor ikkita qiz bola baqiyapmiz bosqa qilyapmiz voy bin dedimda qanday a uylanverdinizmi dedim desam ha uylanman deb bir ikki yiy cho'zgan endi uylanmayman anian san nima uylanmaysan qiz tanlagan oxiri keyin unisi bunisi gapirgan majbur uylangan majbur uylangan endi bitta odamni yoshligidan beri haligi o'pib erkalab orzu umidlar bilan katta qilgan qizini hayotini ko'tiga tiqdida дао смыле ko'tiga tiqdi пиец keyin aytdim lekin qilib dori darmon bilan iloji oh, yo'q уже yo'q iloji endi falопротeзировania degan operatsiya bor protez qo'yiladi penil protez buni ham operatsiyani qilamiz biz penil protez qilishimiz kerak qimmat operatsiya o'n ikki o'n uch ming dollar bo'ladi endi uni ham har xil turi bor именно трехкомпнетны degani bor bu ham alohida deyman xullas e, трех кm qilish kerak o'n ikki o'n uch ming dollar pul turadi shunda keyin bemalol bolasan jinsiy aloqa qila olasan men kayf qilaman dedi yo'q dedim faqat ayoling kayf qiladi sen so'rayapti. kay kayf qilmaysan chunki senga iloji yo'q garmonal уже gormonal preparatlar testeteron balo battarlar olib bo'lgan effekt bermagan hmm. hali aytganda 2.5 mingdan beri unga borgan bunga borgan hamma o'zicha davolab ko'rgan tes berishgan effekt bermagan yo'q dedim sen kayf qilmaysan hech qachon xotining kay qiladi sa to'qqizligi buziladi bola ko'rishhi degandi qachon urug' olsam sendan endi u конечно turmagandan keyin ekulyatsiya bo'lmagandan keyin bola ko'rish bo'lmasligini bilolmayman qachon shu spermagramma topshirsang desam spermagramma sperma topshira chi chiqmaydi dedi deadi unda tuxumingni oan ochaman ichidan topsam ana shunda aytaman topsam bola ko'rasan xudo xohlasa eko qilamiz положительный bo'lsa bola ko'rasan bo'lmasa yo'q bola ko'rish komasligii aloqasi yo'q bu falprotezga dedim bo'pti aka bo'lmasa e bon men pulni hisob kitobini qilaman dedi ketdi qaytib kelmadi shu <laughs> yo'q hozircha yo'q bir yilcha bo'libdi Ne ham не реально mana bizda jinsiy uh, tarbiya bogchasak bo'ladi temani jinsiy yeah. tarbiya deganda adashmasam uch to'rt yil bo'ldi haligi bir maktablarda jinsiy tarbiyani o'qitsin desa srazi hamma shov ha, ha, ha. shuv qilib bln bir birig qanday yotishni o'rgatadi aloqa qilishni o'rgatadi xonaga kirib olib yotishni o'rgatamiz seksni o'rgatamiz boshqa qilami yosh bolalarga anaqa manaqa dedi jinsiy tarbiyani o'rgatish kerak bilmadim masalan yoshmiz aytganimdek hali ha, yoshmanda bizni davrimizga kelib yo shunaqa bo'lyaptimi yo oldin ham shunaqa bo'lganmi qiz bolani qiz bolani e, erga tegishdan oldin emas даже u kichkinaligidan boshlab unga o'rgatib kelinadi o'sha <laughs> onalari onalari onasi o'rgatadida endi unda ham ponяткаsi bo'lsa onasini bitta iai бепонятка ayollar bo'ladida u haqida ham реальнiй storiya bor <laughs> baribir ko'p katta ehtimol bilan qizlarga ko'p o'rgatiladi. foiz ehtimollik bilan qiz bolaga yoshligidan borib o'rgandi ha bir 7-8 yoshga kirgandan keyin bo'lsa kerak sal kattaroq bo'lgandan keyin endi bulari ayollar biladi o'zlari biladi ayollar biladi shu меi yoshiga yetib qolayotganda ozi biladida biladi o'zgarishlarni qizdagi o'zgarishlarni biladi aytib boradi qizim ayol kishida bir oyda bir marta qon kelib qoladi qon kelib qolsa qo'rqib ketmagin yoki bo'lmasa shuanya tushib qolmagan bu hech narsa emas yomon narsa emas qon kelib qolsa aytgin nima qilishingni o'rgataman aytaman katta qiz bo'lib qolding boshqa qilding deb onasi tayyorlab boradi oddiy месячный atlik месный keldi mesniy tayyor bo'lgandan keyin qiz bolada gormonal o'zgarish o'g'il boladan ko'ra tezroq bo'ladi qiz bola gormonal o'zgarish bo'lib borgandan keyin onasi bilan shunaqa qadrdon bo'ladi tampon nima masalan prokladka nima va hokazo va hokazo hamma narsa haqida bemalol onasi bilan gaplashib katta bo'ladi и hatto masalan erga tegadigan paytda ham o'sha biz bilamiz yoshligimizdan ko'rib kelganmiz eshitganmiz boshqa erga tegadigan qizlarni amma xolalari yoki qanaqadir opasi qandoshi kimidirurib xullas praktikasi bor yoshi katta ayol kishi endi ayol kishi deymizmi qiz bola deymizmi to'ydan e, oldin o'rgatadi ering bilan jinsiy aloqa manaqa bo'ladi pastel manaqa bo'ladi eringga manaqa qilishing kerak pastelda manaqa qilishing kerak qarshilik qilmasliging kerak tudda ham suda ham hamma narsani aytib o'rgatib boradi ayol kishiga ayol kishi jinsiy hayotga kichkinaligidan boshlanib tayyorlanib boradi hem o'g'il bolaga qaraganda lekin uning tayyorligi ham o'zi boshqa davlat bilan bir solishtirsangiz uncha emas yo'q endi boshqa davlat hatto boshqa davlatlarda ham shunaqa boshqa davlatlarda aytgandek ukrainada besh yil o'qiganman rossiyada ikki yil o'qiganman boshqa davlatlarda ham yoki bo'lmasa masalan kinolarni ko'radigan bo'lsak ham boshqa davlatlarda ham qiz bolani tayyorlab boradi ayol hmm. onasi jinsiy hayot haqida -ka qanday bar tasavvurga ega bo'lib boradi o'zini jinsiyati haqida to'ppa top to'g'ri qanaqadir jinsiy hayot nima ayol kishi tomonidan nimalar talab qilinadi hammasi aytib boriladi lekin o'g'il uh, bolalardan hech qanaqa unaqa narsa yo'q tayyorgarlik yo'q jinsiy hayotga ham tayyorgarlik yo'q boshqasiga ham uh, kunlarni birida dadasi keladi yoki bo'lmasa ayasi aytadi o'g'lim mana endi katta bo'lib qolsam uylaymiz seni undey o'tirgizib turib to'xta sen o'zi masalan uylanish nimaligini bilasanmi jinsiy aloqa nimaligini bilasanmi nima qanday bo'lishini bilasanmi degan narsalar yo'q и ko'pchilik yoshlardan so'raganman yoshlardan so'raganman odatda haligi birinchi marta ehtilom deydiyu bizda yomon tish ko'rib qo'ygan deydimi shunaqa balog'at yoshiga yetgandan keyin bu narsa ko'pchilikda bo'ladigan narsa o'g'il bolada bo'ladi masalan ertailan bitta tursa kechqurun bo'shanib qo'ygan chiqib ketgan yomon tush ko'rib qo'yibdi deydi boshqa deydi endi yoshga xos o'zgarish shunaqa qilganda bilmadim yuz foiz o'g'il bolalar hammasi bunday qarasa ertaalan tursa уже o'lib qo'lgan hiqib qo'yga qo'qadda birinchi o'ylagan bin kasal bo'lib qoldimi deydi Hmm. qanchadir vaqtgacha o'zi shu kasal bo'lib qoldim yo stressga tushadi yo i̇şte, bilmaydi что bu normalligini bilmaydi yo buni qanaqadir kasallik deb o'ylaydi yoki bo'lmasa hammadan haligi qo'rqadi va hokazo hokazo uyaladi so'rashga uyaladi so'rashga xuddishu chunki yoshligidan boshlab bunga hech qanaqa narsa o'rgatib kelinmaganda endi jinsiy tarbiya deganda de, haligi aytganimizdek maktabga bor endi seksni o'rgatamiz de, degan gaplar xuddi shu yerga kelib o'shalarga tushuntirish kerak maktabga borib qiz bola bilan o'g'il bolani bitta xonaga qamab turib seks manaqa bo'ladi bir biring bilan bunday seks qilsh deb o'rgatilmaydi jinsiy tarbiya jinsiy tarbiya o'g'il bolalarni alohida to'plab maktab yoshidagilar masalan aytish mumkin kimdir jinsiy aloqa manaqa bo'ladi balog'at yoshiga yetgandan keyin erkak kishini organizmi shunaqa tuzilgan o'zi balog'atga yetishda nimalar bo'ladi mana bu yog'ingda nimangdir chiqsa uyalma qo'rqma o'tib ketadi yoki masalan mana bunaqa bo'lsa anomaliya bo'lsa doktorga borishing kerak bo'ladi uydagilaringa ayt shunaqa narsalarni ya'ni xuddi shunaqada bitta tanishim bitta tanishim ayol kishi shu mavzuda bir gaplashib qolgani dik aytdidi o'g'li sal balog'atga yetib qolib bir ikki kunda futbolkasini yechib almashtirib kiyana bunday qarasa shu подмышhkada qo'ltig'ida junlar chiqib qolibdi endi uzayib ketyapti ekan keyin eriga aytibdi realni voqea mana eriga aytgan aytgan o'g'lingizga ssi olsin agar u ostidan jun chiqayotgan bo'lsa ularni ham olsin olib tozalanib yurish kerakku debdi hmm. desa eri qarab turib nima deb aytaman deymiz u <laughs> aytmasa <laughs> kim aytadi <laughs> yo'q rostdan <rastememem>. mana <laughs> nima deb aytaman debdi degan ekan keyin ha boring ayting anaqa bunaqa deb desa keyin erham nima qilamiz brita borku britvani olib qoliga pokat stolga qo'yib o'g'lim endi anovi o'sib ketgan tuklaringni mana shundan olib olishing kerakda debdi bo'ldi tugani shu jinitarsoqoli deb o'ylaganmi to'g'ri tushunganmi endi реально keyin haligi opa ancha ayol kishi keyin shuni ham aytolmaysizmi debdi o'g'lim chaqiribdi o'g'lim biz musulmon odamlarmiz bizda unaqa o'sib yurish mumkin emas agar <laughs> qo'ltig'ingda tuking o'sib ketadigan bo'lsa yoki <laughs> bu ham bu chiroyli emas debdi qunay narsa ham musulmonmiz yoki bo'lmasa ostingda tuklar o'sadigan bo'lsa buni bрия qilish kerak b qilayotganda ehtiyot bo'l kesib olishi mumkin boshqa keyin р qil birovnikida qilma masalan uyda dadangni briasi turasi boshqa bir birnikida qilib bo'lmaydi boshqa deb oyasi o'zi o'rgatibdi dadasi пrosta briani bitta qo'ygan man karoche tuklarni olish kerak de bu jinsiy tarbiyadan oddiy gigiyena hamku o'zi mundoqolib qarab jinsiyatga <laughs> bog'liqroqda baribir chunki ba n lakin... gigienani so'rab olasana bor m abyog'i tozala qo'lini yuvishni o'rgatadiku odamlar masalan bolasiga qiynalib urib shuni ham o'rgatishmaydida просто bizna bilmadim uyat hisoblaydimi yo' bilmadim лично masalan yoki bo'lmasa aytganimda chet davlatda ko'p o'qiganim uchunmi boshqami men uchun uyat emas endi bilmadim yani, doktor doilasida katta bo'lganman bizda umuman hayot tarzi boshqacha boshqacha bo'lgan shu narsalar haqida to'liq tushuncha bor edi bu anaqa bilmayman mana shu oldin qanaqa bo'lgan mana sr paytida shunaqa bo'lib kelganmi odamlarda qanday oldin qanaqa bo'lgan mana hay internet bor doktorga bunday yozsa bo'ladi shu ham meni qiziqtiradi tarixchikecha bir so'rab ko'rsak bo'lar ekan a aka kelib qolsa agar yosh kattalarga so'rab ko'rish kerakny bo'edi hozir mana hozir mana shunaqa problemada endi bu hozirgilarni gapirmasligi va tushunarli bo'lsa kerak hozir ham mana ba'zi odamlar bor bu mayli jinsiy a'zolarni mayli aytish mayli boshqa bir umuman sal bir ochiqroq fikr aytsangiz ham ko'tarolmaydigan ma'naviyat propagandani ta'siri bir narsalarni tagida qolib ketganda endi bu qorishib ketgan narsalar endi hamma narsani aytadigan joyi bo'lishi kerak deydi lekin bularni aytadigan joyida aytsangiz ham qabul qilmaydi bular pn sal boshqacharoq z juda yopiqdek qabul qilolamiz bun xuddi boshqa tana a'zoida a'zoda o'zi bunday olib qarasangiz to'g'ri endi bu narsani masalan maktabda o'rgatilmasa maktabda yoki bo'lmasa bir qanaqa shu ko'rsatuv ko'rsatuv yoki internet internetda bilmadim ozir gapingiz bo'ldi maktabda o'rgatadi qirq yettinchi bet deydi temur aka temur alixonov aytadi qirq yettinchi bet y yo'q onangam o'tkaz o'tkazd sizlar ham sakkizinchi sinf anatomiyasini o'qigan ekansizlar chizib tashlagan bo'ladi bolar sizdan oldingilar chizib qo'ygan bo'lai bolalar kuladida н masalan men olgan paytim qanaqadir nima deydi juda bir jinoyat bo'lganda прoсtо o'sha yerda nima deydi o'zing u payt hazil huzuqqilib итак yetib kelgan narsa bo'ladi ну просто anatomiyada bu пroсто o'rganish kerak bo'lgan narsa bilmadi bizada ani surib surib qochib qochh yo'q xuddi o'zida yo'qday a shu narsalar bir xil o'qituvchilar mana bo'ladi bez ra aytadi mana shu darsda to'g'ri turib aytadi kulmaydi ham серьезной turadida nimaga kulasan deb bizna o'qituvchi shunaqa aytib berganda bolalar portanga kirib ketgan qizlar unga qaramaydi lekin shuni aytib berganda mana shunaqaunqa shunaqa bo'ladi deb aytib bergan shunaqa o'qituvchilar ok, bor lekin bunaqa ok, o'qituvchilar qancha hech qancha тем более hozirgi paytda лично men jinsiy hayotni to'liq tushunganim masalan jinsiy aloqa qanaqa bo'ladi qanday bo'lishi kerak uh, yoki bo'lmasa masalan masturbatsiya nima uchun masturbatsiya qilib bo'lmaydi asl sabablari yomon tomonlari boshqalari haqida bilganim bilmadim o'zim to'qson birinchi yilman abituriyentlik paytimda u paytda endi telefonlar chiqqan edi onikki o'ttizlar bo'lardi bitta fleshkasi bo'lardi bir yuz yigirma megabaytli balobatda o'shanda qanaqadir med institutdi patologmi bilmadim urologmi andrologmi bilmadim u odamni o'zini ham tanimayman sabab video emas edi proсta mp tri shakli bo'lardi mp thri shaklida shunaqa голосовой nimasi tarqab ketgan o'shani eshitganman o'sha nima uchun masturbatsiya <laughs> qilib bo'lmaydi malan masuraan har doim tualetga kirib qiladigan bo'lsa ertadan keyin ham seks qilaman deydigan bo'lsa faqat tualetda turadigan bo'lib qoladi degan joylari bor shuni eshitib jinsiy tarbiya degan narsa haqida sal informatsiya <laughs> olganman endi to'g'ri napravlения bergan agar hozir siz aytgandek yigirma birinchi asr jinsiy tarbiyani ota onasi yo boshqasi yo umuman olganda ota ona demaylik yaqin odamlari deylik yaqin odamlari o'rgatmaydigan bo'lsa o'g'il bola uylanishdan oldin faqat internetdan ko'radida masalan aniq aytaman pornodagi seks hayotda hech qachon ayolingiz bilan bo'lmaydi u syomkaku o'zi ham aytib ham qiladi hech qachon bo'lmaydi endi seks qanaqaligini bilmagan bola tushunmagan bola boshqa bola seksni faqat pornoda ko'rib turib shu haqida fantaziya shu haqida shunaqa bo'ladida qayerdan bo'ladi shunaqa shunaqa yoki bo'lmasa jinsiy tarbiya chet davlatlarniki bilan biznikini yer bilan osmoncha farqi bor mentalitetga ozgina to'g'irlash kerak jinsiy tarbiyani faqat bo'ldi masalan e, seksologiyadagi narsalarni hammasini chetdikini bizga olib kelib qorishtirsangiz umuman to'g'ri kelmaydi и hmm. shunga e, o'xshab turib porno bilan shaxsiy hayot ham umuman o'xshamaydi endi hech kimni o'rgatmagan hech kim nima qilmagan odam bola katta bo'lgandan keyin shu pornodagi narsalarni qilib ko'rgisi keladida otini bilan bu aniqda i yana bitta narsa oldin qanaqa bo'lgan deganingizga oldin odamlar ancha sodda bo'lgan kichkinaligimda shunaqa реальный историяlar eshitganman bitta ikkita bolalar uylangansa unisi bunisi oshnon og'aisi hazillashib endi mana uylanyapsan seks qanaqa bo'lishini bilasanmi yo'q bilmayman kirsang ikkita teshik bo'ladi oldidagi teshikka qilasan gapirsam bo'laveradi oldidagi oldidagi teshikka qilasan <laughs> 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 ana shunda qon chiqishi kerak <laughs> qon chiqqanda guguc cho'paga paxtani o'rab <laughs> turib haligini artasan haligini artasan keyin bunday qon chiqqandan keyin xullas asha nimaga kirgandan keyin bunday qo'lingni tekkizib turib yetkazganingga shukur deysan voy shunaqa deysan degan desa qilganlar bor o'sha paytda eshitganman chunki hali yosh katta aytganimda ammalarimiz o'g'illari bo'lgan endi yaxshi bizga yaxshi tomoni shunaqa pрактика o'rgatadigan odamlar bo'lgan Gaplashib o'tirish shularni eshitganman eshitib turib palonchi anaqa qilganda pisonchi ana qilganda пrikol qilib o'tirishadi hali sal bo'shroq bolalar bo'lgan-ku bo'lganku baribir sinfda O'shnaqa bolalarni ustidan издеваться qilishsa kirib qilar ekan an narsani biz kulyapmizku unaqa achinish kerakda aslida yish ra yig'lash kerak unaqas yig'lash kerak yeta shukur hozir ham hozir ham bor masalan seks qanaqa bo'lishini bilmaydigan boshqa bunday qarasangiz masalan oshton'alar o'rtasida hamma yoqda deb karillab gapiraveradi lekin qanday seks bo'ladi boshqa bo'ladi bu narsani bilmaydiganlar ko'p hali ham ko'p shu haliham shu ko'cha ko'ydan brаtandan aka ukadan tanishdan o'rganadi shunaqa qayerdan endi uni опiti to'g'ri bo'lgan bo'lsa to'g'ri o'rgatadi opiti to'g'ri bo'lgan bo'lmasa u bunga to'g'ri maslahat bersa to'g'ri o'rganadi to'g'ri maslahat bermasa hozir <laughs> aytganimdek kirib un ham yaratganinga e berganingga shukur <laughs> deydida yo'asdan shu mavzuga o'zi kelib qoldi balki sohangizdan tashqari savolni balki иha sifatida ham aytishingiz mumkindir <laughs> rus tilida bitta sal justkiyroq maqol bo'lardida ya'ni birinchi nigoh kechasi bu qonuniy легальный типа изнасилование deb aytardid shunaqa bitta qayida kitobda o'qigan poslovitsam bor edi endi o'xshatib aytib ketgan u yoqda mavzu nima bo'lyapti men bir marta vrachlar bilan ko'p gaplashib turamanda amkadan tashqari boshqalar bilan orada ko'p aytibqodi tez yordamda ishlaganlar bo'lsa aytadi judayam ko'p birinchi kechadagidan keyin biza borishimizga to'g'ri keladi deydi ya'ni nimadir bo'lgan travma oladi deyapti реально qizir deyapti sкoрый chaqiradi boshqa oladi travma oladi deyapti и ko'pchilik aytadi aslida ну kam bir ikkita odamlardan eshitganman hech qachon qiziqib tasdiqlab k nimadir qilib ko'rmaganman balki sizni ham sohangizi balki sohangiz emasdir aslida birinchi kechada ам agar marosim sifatida bo'lsa nima deydi yangilak ko'ziga там nimadir qo'yish mumkin bo'lar дальше lekin agar типа og'riqlar bo'lsa boshqa bo'lsa unaqa davom etish kerak emas chunki tana o'ta stressga to'lib ketgan bo'ladi kuni bo'yi charchagansan asli bunaqa holat tavsiya qilinmaydi o'zi degandas shuning uchun travmalar bo'lai qisib qolish bor dedi men jinni bo'lib qoldim bu narsani işte. eshity mana bunqa gapirisan uyaladi lekin mana amma holalar borku ba'zi joylarda bordi ana qon chiqqan umda lattagni olib kelib turib telegramga rasm ta poylab o'tiradi deyishadi voy блят qanaqa jargashman ham bir marta ko'rib qoldim qusib yuborayddda shunday yo'ma yo'q qanaqa qilib shuncha uzr shuncha narsani gapirishga uyalish mumkin buni ko'rsatishga uyalmaydi to'za бля дебиlizm дебилиzm вообщеku bu masalan sizlar aytgan narsa bo'yicha din tomonidan olib qaraydigan bo'lsak hammamiz musulmonmiz din tomonidan olib qaraydigan bo'lsa ham dinda shu narsa bor agar uylanyapsiz ayolingizga siz ishonsangiz bo'ldiyu bli hmm. kimgadir isbotlashingz shart emas bu xotin bo'ldi oh, so, hmm. xo, so。so. qiz bola ekan deb kimgadir isbotlas sizni xotiningizu to'g'rimi siz uylanyapsiz sizni xotiningiz siz yelkangizga olyapsiz uni boqishdi boshqani hamma yo'g'ini siz yelka olyapsiz bo'ldi kimgadir доказать qilish shart emasu ha manau qiz bola ekan manaqa ekan qizil bayroq oq bayroq qilish keragi yo'qda bu narsani savolga qaytadigan bo'lsak savol berdinizu quvonchbek bemalol yaxshilab aytalur yetqazganinga shukur dei endi xato bo'lsa ham shu gapni kulib qiz edi. рат bekor aytib erdigizyangi men odam ovqatni yetkazgan shukur desa hayoliga o'sha gapingiz keladi to'g'risida to'yda takoy bitta odam duo qilyaptihshukur deb kechiringlarki Yo'q. aybimiza emas vaziyat shunaqa hayot shunaqa o'rgatby ну mayli o'sha savolga qaytsak kuldik hozir aytdingizu quvonchbekmana narsani travmalar haqida birinchi kechada birinchi kechada travma bo'lishini eng katta sababi men o'ylashimcha aytganimdek o'g'il bolalarni o'sha birinchi kechaga именно pornoko' porno kino ko'rib tayyorlanishda deb o'ylayman u yerda жесткий seks bo'ladi boshqa bo'ladi xuddi shu narsani qaytarish o'zi aslida o'zi aslida bizda сразу birinchi kechadilar hammasini hal qilib qo'yish kerakku tasavvur qiling bizni o'zbekchilikda shunaqayu bunaqa bu bo'lgani ham yaxshi e, işte, что qiz bola bilan o'g'il bola o'zini oldin раza ko'rgan bo'lsa bir ikki marta ko'rgan yo masalan yo ertaroq bo'lib qo'ydi bo'lgan bo'lsa yo boshqa bo'lgan bo'lsa besh olti o'n besh yigirma marta ko'rgandir uch to'rt oy gaplashgandir telefonda hozir telefon chiqib qolgan telefonda smslashgandir boshqa qilgandir yoki bo'lmasa sevishganlar bo'lsa ham masalan seks bo'lmaganu seks bo'lgan qaysidir haligi evропеир para bo'ladigan bo'lsa seks temasida hazillashgan boshqa qilgan lekin undi yog'iga o'tmagan to'g'rimi kimnidir quchoqlashgan kimidir o'pishgan agar yevrоп para bo'lsa agar evrop para bo'lmaydigan bo'lsa то есть nima rivojlanib ketmagan para bo'ladigan bo'lsa seks temasida gaplashdikular quchoqlashib boshqa hech narsa qilmagan qo'l ushlashmaydi hambiz ikkala tomonni ham таm targ'ib ham qilmaymiz o'zinglarni tanlovingla xohlasanglar quchoqlashib ohlasanglar quchoqlashmanglar to'g'risida bir marta podkastda gapdan gapchiqib ketib qolgand aytgandik masalan ajrashgan ayollarga boshqalarga низкий rtd qaramaslik kerak ham тем более o'zing bu ishni qilgan bo'lsang или kim bilan aloqa qilgan bo'lsang san ham gunohkorsan san o'zingni birinchi ko'yishing kerak a bizada narigi odam yer urib narigin shunaqa narsa qilish bor gapirganimizda sizlar bo'ldi anavilarni himoyalayapsan jinsiy hayotnima qilyapsan yo'q biza hali hech kimga такoй bo'ldi ertagako'chagachqib tarishinglar deb aytayotganimiz yo'q shunaqa qabul qilolishmagai uchun aytib qo'ygan hozir urolog sifatida masalan men ham kelib urolog sifatida aytayotgan narsalarimni yoki urolog androd sifatida aytayotgan narsalarim bu kimlargadir maslahat emas maslahat qachon oldimga keladi lekin oldimga o'tiradi keyin bo'ladi ko'rasiz bu yerda aytayotgan narsalar просто praktikadan ilm fandan kelib chiqib aytilayotgan narsalar <laughs> suhbat qiziqarli bo'lishi murkan narsalar endi uh, birinchi kecha uh, ayol bilan er yotibdi bir birini tanimaydi tuzuk quruq bir birini tanimaydi сразу kirib turib uni erkalab boshqa qilib yechintirib seks bo'lish qiyin bu narsa ayol kishi uchun juda katta stress bo'ladi har qanday qiz bola uchun stress bo'ladi bizda shu narsa miyasia qu'yilib qolgan bo'ldi birinchi kecha qilish kerak bo'lmasa o'g'il bola bolala yo rostdanda ming tursa ham boshqa bo'ladigan bo'lsa ham endi ayolini oxirigacha tayyorlasa endi mayli masalan erkalab boshqa qilib birinchi kechaga chiroyli qilib tayyorlagan bo'lsa o'shanda mayli lekin biz unaqa emasda qizligini olish kerak ko'zi yonib azartda kiradida shu tezroq yangi panga balovatlar chiqib qolsa shu yotqizib paqillatsa eai <laughs> yani, shunaqa aзaртda kiradi endi yani azартga kirgandan keyin конечно travma bo'ladida u yerda tasavvur qiling hali hech kim bilan jinsiy aloqada bo'lmagan yotmagan tor bo'lsa yerda конечно travma bo'ladida и o'shaning uchun ham скорыylar chaqirishadi boshqa qon ketib qoladi bольницaga olib borgan holatlarni eshitganman лично o'zim guvoh bo'lmaganman lekin eshitganman больницаga olib borib tiktirib qon to'xtatganlarni boshqalarni eshitganman и bu umuman noto'g'ri o'zi umuman olganda baribir pachkani ochgandan keyin srazi qo'pol ishlatmaysiz любой narsani pachkani ochgangizdan keyin sal ehtiyot qilasiz u yerda ham sen pachкani ochyapsan sal ehtiyot qilish kerak ehtiyot qilish kerak ular aytayotgan narsa shu bo'lyaptiki yomon tarafi ham borda ya'ni просто bu yoqda bittа типа qiz короче оdam emasda harakat qiladi deb o'ylaymanda просто такой nima deydi qanaqadir obyekt bor zab etish kerak shu bilan chiqib ketish kerak bo'ldida qanaqa qanaqai udum paydo bo'lib qolgan balki так просто marosimni o'tkazib yuborish kerakdir sakinlab bizda birinchi kechadan haliyam ko'pchilik bolalar qo'rqadi qizlar emas bolalar ham qo'rqadi buni bitta доказаteli доказатель masalan hali aytgandek internet tarmoqlaridan keladigan savollarni eng ko'plaridan bittasi birinchi kechada qaysi pozada qilgan yaxshi degan savol keladi rostdan keladi qaysi pozada qilishi yaxshi degan endi balki bular ham mana shunaqa skoriy kelganini eshitgandandir balki bo'lmasa o'zini qanaqa tutishni bilmagandandir endi buni sababini o'zlari bilishadi ko'p savol keladi bo'ydoqlarda именно birinchi kechada qaysi pozada jinsiy aloqa qilgan yaxshi boshqa deb birinchi kechada shu uylanadigan uylandigan uylanadiganlar ham ko'radiku uni to'g'rimi uylanadiganlarga ham maslahat birinchi kechada bu poza emas ayolingizni qanday qilib seksga tayyorlashingiz erkalab там и ayolingizga xuddi haligi bitta siz buni pulga sotib olgan kukladeq qaramang seks mashinada qaramang shuni aytmoqchi edimshunga olib bor психический tayyorling u bilin pulga sotib olib to'y qilib pulga sotib olib unga xarajat qilib olib kelgan seks mashina emasda u temir xotins yoki bo'lmasa ko'chadan dafigasini ko'rib qo'yib kelgan haligi shlyuxa emasda qo'pol qilib aytsa shuni bir necha marta ko'rgan bo'lsa masalan shlyuxaga nima deydi o'zbeklarda foisa fohishalar ha fohishalarga fohishalarga boradigan bo'lsa birinchi marta xohlaganda harakat qilsa o'n nechtasini ko'rib qo'ygan hamma holatiga turib beradi hamma holatiga tayyor o'zini shunaqa professional bo'ladiu kas kasbi juyalab qo'pol baronda o'rtada qo'yibaz xuddi shu narsada ko'chadagi fohishalarga borganda shunaqa bo'ladi endi ayol bilin birinchi marta yotgan bo'lsa birinchi marta ko'rayotgan bo'lsa uni sal erkalab tayyorlab shu narsaga tayyorlash kerak bo'ldi tayyorlasin har qanaqa qo'polla yo'g'on bo'lami uzun bo'lami ayolini to'g'ri tayyorlaydigan bo'lsa seksga hech qanaqa muammo bo'lmaydi to'g'ri tayyorlasa chunki e, organizm shunaqa tuzilgan ayol kishini organizmi ham e, balevoy sindromlar umuman bo'lmaydi akitatin shunaqa ko'p ishlab chiqaradi dofamin endorfin endorfin dofaminlar shunaqa ko'p ishlab chiqariladi mana bu narsa qin qin kengayib tayyor bo'lib beradi o'zini спl suyuqlik ajratib chiqarib turadi треniе bo'lmasligi uchun hamma yoq organizm tayyor bo'lib oladi qachon xotinni to'g'ri tayyorlasa <laughs> endi uylandi to'y bo'ldi yangilar olib kirib qo'ydi shunday yotkizdi davay dedi oyog'ini oyog'ini ragatka qilib bu yog'idan solib tashlayman desa конечно yonliy dedim конечно yonli nimaga kulyotgani bilmayman kulish kerakmiyo'qi bilmayman to'g'risi kechirinmann shunaqa rostdan и bu ham hali aytganimiz jinsiy tarbiyaga bor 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 jinsiy tarbiya taqalaveradi shu tez yordam ishlagan odamlar ko'p aytgani kyi men o'ylab яzo'rlanish daman agar tez yordamga borayotgan bo'lsa уже kechiringlar endi ularni jinoyatga tortish kerak demayman ну как психологический травма на год msan undan keyin уже вообще balki jinsiy hayotga нормальный ham bo'lib ketmas birinchisid dahshatda bu yana bitta narsa shu masala bo'yicha модa yoshlarni o'rtasida uylanishingdan oldin o'zingni bitta sinab ko'rib fox'ichaga borib ko'rishing kerak degan ba'zi bir joylarda u уже udumga aylanib qolgan eshigan kerixat tanishlarim ham ko'p unaqa ha. qoida qoidaga o'xshab qolgan uylanishni bitta qoidasiga o'xshab qolgan uylanishingdan oldin bitta borasan o'zingni sinab ko'rishing kerak degan narsa boradi hmm. <laughs> <laughs> kasallikni yuqtirib oladi короче hamma yoq капец tugadida <laughs> ne işte? buxoroda nechta buxoroda qirqdan ortiq erkak bitta fohishadan kasallik yuqtirgan turli xildagi e uni tekshirib kelsangiz пrosta statistika qilib qirqta o'ttizta deb 'uni tekshirib keladigan bo'lsangiz undan ko'p chiqadi Ha, Endi tekshirtirganida eni tekhirtirgani tagiga yetgani bu tagiga yetgani hal nechta chiqadi keyin u anavi qirqta odam ichida ba'zan bolalari ham borda yosh bolalar ham bordaa короче u u uyoqdan yuqtirgan keyin bu quchoqlagan o'pgan boshqa bo'lgan или общий qanaqadir ishdan foydalangan o'sha orqali ham yuqib ketdi. ketgan ulanib zanjirlashib ketib qolgan darajaga bo'lib ketganda endi именно jinsiy tarbiyani yo'qligini oqibatida kasallik yuqtirib olgandan keyin ham boshqalarga indamay yuqtirib yuraveradi yo'qligi uchunda chunki qo'rqadi kimga aytishdi nima qilishni boshqani bilmaydida kasallik yuqtirib yura oladi и ko'p keladi именно shu jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasallik bilan bolalar ko'p kelishadi ko'p yozishadi bugunni o'zida ikkita bola bittasi internet orqali so'radi analiz topshir dedim qizlarga borganman bittasiga o'zim analiz yozib berdim andr screening degan tekshiruv bor ayol kishiga bordi bordi borgandan keyin kimdadir bir kunda kimdadir besh kun kimdadir o'n kunda siyganda is va hokaz hokazo paydo bo'ladi keyin keyin bilinadi paydo bo'lgandan keyin endi o'zbekcha stilini aytaman леcheniyani o'zbekcha stili shunaqa borgandan keyin siygan boshqa balo bo'ldi keyin сразу internetga gavlashiv boshlanadi bunday qarab turib sal aqlliroq bo'lsam bunday qarab voy bлиn kasallik yuqtiryapmanu deydi kasallik kasalik yuqtiryapmanu deydi deb turib keyin yana xuddi aytganimdek o'zbekcha stili лечениani o'zi qilishni boshlaydi bizda aptekalarda vip shunday kirib turib mana dorini ber desangiz hech qachon retsept so'ramaydi antibiotik boshqa davlatdan juda a buzilgan sistema piter pitserda ishlaganman piterda ishlaganimda ham men o'zimni vrachligimni bilgan aptekachi ham biladi vrachligimni kirgan har doim kiraman dori olaman boshqa an meni vrachligimni biladi antibiotik so'rasam antibiotik so'rasam retsepting qani deydi men keyin o'zim realni bo'lgan xotinim ham vrach piterda birga o'qiganmiz telefon qilaman chiqib turib aptekani o'zida telefon qilaman xotin man retsept yozib masalan sef traksonga deylik seftaksonga retsept yozib pechatim bor pechatini qo'yib bering keyin rasmga olib tashlab qo'ying deyman atea korsatiga ha keyin mana mana retseptim desam keyin shunga qarabi o'tib beradi endi kulyapmizku aslida adashmasam praktika shu bo'lishi kerak kerak yuz foiz keyin haligi aytganimdek bolalar uzr yana tegib ketdim <gayet> bolalar kasallik yuqtirib oldi qanaqadir achish bo'lyapti boshqa bo'lyapti qiladigan narsasi shu internetdan dori istaydi yoki bo'lmasa qanaqadir oshlog'ani tanish bilishdan yoki bo'lmasa agar bo'ladigan bo'lsa yaqin doktor endi u vrachmi med bratmi boshqamiendi vrach bo'ladigan urolog andrologmi boshqami farqi yo'q so'raydi so'ragandan keyin endi hamma o'zichasiga dori aytishni boshlaydi yoki bo'lmasa internetdan anvi instagram boshqadan blogerlarni ko'rishni boshlaydi qanday davolash kerak и uh, o'zichasiga davolanish boshlanadi qaysinisidir juda kam foizi yordam beradi agar protsentga chaqib aytadigan bo'lsam yigirma foizi yordam beradi davolab olish mumkin endi yani, buni ichida yigirma foizni ichida haligi uh, doktor tanishidan so'ragani ham bor yoki bo'lmasa to'g'ri taktika qilib haqiqatda грамотный bo'lib internetdan to'g'ri uh, statiyalarni o'qib o'zini davolagani ham bor va hokazo va hokazo yigirma foizi maksimum yigirma foizi to'g'ri tanlab balki davolab berar yigirma foizi daje to'g'ri doktordan so'rasa endi boshqa sohadagi doktor kardiologdan boshqadan men gap bilan masalan kardiologlar bilmaydi demoqchi emasman umuman olganda shu yigirma foizi shunaqa bo'ladi qirq foizi foydasiz леченияlarda oladi qirq foizi qirq foizi наоборот zararga ishlaydi battar qiladi battar qiladi zararga ishlaydiganlarni yana bitta usuli masalan bunaqalar ham ko'p keladi internetlarda shunaqanarabor <laughs> seyganda achish bo'lsa boshqa bo'lsa deydi yaqinda прikol qilib bitta video ham qo'ygandim shu narsa bo'yicha bir litr suvni olmas quy fatna короче qanaqa smes tayyorlaydi видимо sehrli smes keyin paloh olib mesa jo'nat seygandagi achisishini yo'qotadi <laughs> <laughs> ko'p qiladiganlar ko'p sizlarga kulgili tuyulyapti masalan bizda ozi mana bunaqalar ko' nima deydi boshqa reaksiya topa hozir yig'lashga to'g'ri kelib qoladida agar siz kulimasangz nima deydi mana shunaqa проблема sizda bor man bir qoshiq so'daga to'ppa to'g'ri xuddi shunaqa o'zichasiga davolashni boshlaydi jinsiy yo'lbii kimgadir borgan xullas kasallik yuqtirgan yan bitta anaqa juda публичный teма borku anaqa titangel bir narsa dorilar reklamasi borku o'stirmoqchi bo'ladi bir narsa qilmoqchi bo'ladi dori preparat bilan bu alohida tema o'stirish umuman alohida tema dori preparat bilan просто bo'lmaydiku to'g'rimi u siz undan oldin aytgandingizku anaqa mediina доказательный медицина degan narsa bor medda доказательный медицina har doim aniq isbotlangan narsalar bilan ishlaydi bizda guidelines deydi yevropa urologlar assotsiatsiyasi tomonidan полный urologiya olamida qaysi kasallikda nima qilish kerak hamma <hane> narsa ko'rsatilgan qaysi kasallikda qanday chora ko'rish kerak <hane> i xuddi shularni именно andrologiya bo'limi bo'ladi andrologiya bo'limida boshqada shunaqa yevropa yevropa urologlar assotsiatsiyasi yevropa androloglar assotsiatsiyasi tomonidan ko'rsatilgan shunaqa nimalar bor покаzaniиa bor qanday holatda nima qilish kerak и shularni hammasi bir ovozdan isbotlagan hech qanaqa dori darmon o'stirmaydi anaqa любой narsa siz bitta protsedurasini aytdi dinizku qanaqa cho'zilishini o'zi dori voy preparato любой narsa любой dori titanmi sodami boshqami hech qaysini so'ztirmaydi javob yuz foiz operatsiya yo'llari bor ikki uch xil operatsiya bor operatsiya yo'llari yoki bo'lmasa ekstender degan apparat bor ekstender haqida aytdim adashmasamcho'zi goloвкаini tortadi golovkani bunday moslaydi shunaqa apparat что golovkаni moslab turib videoga qo'yib yuboramiz qanday ishlatilishini videosini tashlab beramiz ilkas короче bunday qatiradi bir kunda maksimum olti soat halig yoqqan holatda то есть cho'zilib turgan holatda bo'lishi kerak shuni hisobiga o'stiradi deydi bir bir yarim santimetr plus minus orienter olinadi olti oy va undan uzoq qilsa bir bir yarim uxlagana ham bo'lmaydi u yana yo'q yo'q uxlagan paytda qilib bo'lmaydi uni uxlagan paytda qo'yib bo'lmaydi yurganda endi yani mancha narsa bilan unday unday yoki <laughs> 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 yo, bo'lmasa kechki payt uyga keldi endi yoshroq bola bo'lsa choy ichgandan keyin yotdi yotib turib haligini qo'yib oldida olti soatgacha uxlamay turishi kerak deb soatga qarab o'tirib uxlab qolsam pishdi chunki uxlab qoladigan bo'lsa travma qilib olishi mumkin qayriganda s sindirib <laughs> olishi <ovalışım> yeah. mumkin <laughs> silandi кстати да shuni ham aytiothiki sinadi deyishganmi sinadi ko'zlarim kattalashib ketgand qanday shunaqa har xil usullari hali aytganimdek jinsiy kasallikni yuqtirdi boshqa qoldi o'zchasiga davolandi yo minusga ishlaydi yo plyusga ishlashi juda kamdan kam keyin agar ayoli bo'ladigan bo'lsa ayoliga bordi o'zini xotini xotiniga yuqtirdi xotinida hech qanaqa belgi bo'lmasligi mumkin yoki yani, bo'lmasa qanaqadir dori ichsa jinsiy kasallik yuqtirgandan keyin dori ichsa bu belgilari tugaydi siyganda achishish iring oqib qolishi boshqa bo'lishi bular hamma belgilari tugadi haligi bola aytadi bo'ldi men sog'lomman deydi bo'ldi tuzaldim deydi qanaqadir bitta ikkita dorilar <laughs> bilan tuzaldim deydida de, ayoliga yuqtirgan уже ayolida ham belgi yo'q o'zida ham belgi yo'q bu yerda de titr deydi soni Uh, o'sha yuqqan infeksiyani soni kamligi uchun hech qanaqa belgi bo'lmaydi ayolini ham o'zini ham yana qaytar aytyapman endi ayol homilador bo'ladi yoki bo'lmasa uh, ayol homilador bo'ladi tug'ilgan bolasi nogiron tug'ilishi mumkin prosta shu bir marta borib besh minutlik kayp qilgan shuni oxirigacha ko'tini yopmagan o'zini ko'tini o'zi yopmagan bolasi nogiron tug'iladi mumkin mumkin yoki bo'lmasa yoki bo'lmasa uylanmagan hali kasallik o'tirib oldi o'zichasiga davolandi yaxshi bo'lib qoldi vrodi bi bo'ldi shu bilan ketdi qanchadir vaqtdan keyin uylandi deylik допустим bola ko'rolmaydigan bo'lib qoladi shu joyi so'rab ketaylik bazaviy qaysiт nima deydi atrof tekshirib turish kerak bo'lgano asosiysi gonoreya xamid plazma mikoplazma beshta beshta ya. yoz erana значит ulardan bittasi bo'lsa yana qolgan kasalliklar ham bo'lishi mumkin deganda ular topmasa ehtimol past degan as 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 ma'noda asosiy именно bizda masalan hozir aytganimdek kasal yuqtirib olgandan keyin kasal yuqtirib olgandan keyin qanaqadir belgi beradigan yirik yonqizadigan va yon, hokazo hokazolar shunaqa andro skriningda ham asosiy shularga qaraydi yana qo'shimchalari bor endi bundan tashqari sifiles bilan spidni yuqtirib olish mumkin endi juda ko'pchilik vichni bittsa hamma srаzу gapirvemasin juda e, ko'pchilik juda ko'pchilik e, faqat vich eng yomon kasallik deb o'ylashadi hozirgi paytda vichni davosi bor qaysi ma'noda vich yuqtirib olgan bo'lsa to'g'ri yondoshib vaqtida borgan bo'lsa vaqtida vrachga borsa bu narsani o'zini shunaqa dorilari bor juda yam bu полностью yo'q bo'lib ketmaydi vich organizmda prosta hali aytganim hozir aytdimu titri kam bo'lgandan keyin s dedimu xuddi shunaqa uni ham titrini pasaytirib bosib turadi hatto shu darajada zamonaviy meditsinada леhenиasi bor vichni doimiy ravishda o'sha dorilarni ichib yuradigan bo'lsa birovga kasallik yuqtirib ham qo'ymaydi yuqmaydi hech kimga yuqmaydi sababi titr rosa ham kamayib ketadi immunitet shu qadar zo'r qilib yuborishadi haligi titr kamayib ketadi hech qanaqa belgisi qolmaydi yomon narsasi qolmaydi lekin sifilis degan narsa bor s xuddi shunaqa jinsiy yo'l bilan yuqadigan qondan yuqadigan kasalliklar kiradi sifilis bo'lganlarni e, biz institutda o'qiyotganimizda kitobna ham ko'rganmiz bitta shunaqa sifilis bo'lgan odamni ham ko'rganman bundan oqib ketgan shunday erib yiring bo'lib oqib ketgan suvaylar oqib ketganlarni ko'rganmiz sifilis o'ta yomon kasallik o'ta yomon buni ham aytganimdek agar to'g'ri bilib vaqtida davolasa vaqtida vaqt agar sefilis masalan bittaittasiga bordi kimdandir yuqtirdi va hokazo va hokazo qayerdadir yara sankar chiqadi bunda sankar degani kattaroq yara bo'ladi toq vulkanga o'xshagan ichidan yara chiqib turadi yara chiqyaptida uni o'zichasiga davoladi boshqa bo'ldi bu organizmda ko'paygandan keyin deydi miyani yemirib yuborishi mumkin необратимый процесс orqaga qaytmaydi yoki bo'lmasa по boshqa organlarni ham ikkita uchta organni bitta qilib y qiyuorish mumkin yoki bo'lmasa suvaylarda sifilis bo'ladi va hokazo a hokazo yo'q aytmoqchi bo'lganim masalan erkak kishi yuqtiradigan kasalliklar bor o'zini tekshirish kerak bo'lgan masalan shunday buni faqat hozir biza tashqi odam o'zini yuqtirish haqida gaplashib ketyapmiz adashmasam yo o'zimiz yuqtira olgan kasalliklar haqida gaplashyapmiz yo'q kasallik hammaga ayolga ham erkakka ham bir xil yuqsa kerak a hamma uchun bir xil endi siz savoligizga yaqinroq ma'noda masalan endi mana maslahat mana maslahat как urog sifatida agar birorta ayol bilan xohlab e, xohlamasdan jinsiy aloqa qilib qo'ydi jinsiy aloqa qilib qo'yadigan bo'lsa vahima boshlanadi сразу kimdir ko'rsa shu videoni ko'rsa bilin kasallik yuqtirib oldimmi boshqami uh, androflor screening degan tekshiruv bor bu viloyatlarda ham bor центральный uh, частный uh, laboratoriyalarda bor yoki bo'lmasa ps mazok topshiradi davlatni davlatda seslarda bo'ladi sestlarda ps mazok topshiradi jinsiy aloqadan keyin topshirish kerak shu narsalarni topshirish top hmm. uh, kerak ando androlo skrining desa srazi biladia boradi oladi ko'radi bu yerda положительный отрицательный qarab turib yuqtirdingmi yuqtirmadingmi bemorna aysa bo'ladi bu bir ikkinchisi sifilis bilan spid haqida aytdik vich haqida sifilis bilan vich yuqqan yuqmaganini uch oydan keyin qon orqali bilish mumkin ungacha bilib bo'lmaydi chunki u paytni ichida halii titri ko'payib oladi boshqa bo'ladi o'shaning uchun uch oydan keyin agar notanish ayol bilan umuman olganda jinsiy aloqa qilib qo'ydi kimdir sho'xlik qildi yo boshqa narsa xullas notanish ayol bilan qilib qo'ydi qanaqa shubha bo'lib qoldi uch oydan keyin e, spid bilan shu e, vich şey, bilan siflisga analiz topshiradi unda hammasi toza chiqsa yani e, e, yana uch oydan keyin yan bir marta topshiradi kontrol topshiradi shunda ham chiqmasa bo'ldi sen kasal yuqtirmagansan degan narsa bo'ladi и yanashi ip haqida ketganda yana bitta narsani aytish kerak обязательно aytish kerak bo'lgan narsa prezervativ yuz foiz защита qilmaydi prezervativ hatto prezervativ bilan jinsiy aloqa qilganda ham jinsiy aloqa qilganda ham qanaqadir kasalliklar yuqtirib olish mumkin bir i e, ikkinchisi hozir moda Aa, moda deyishimni ham asosi bor buni minyat qilish minnat qilish minyat qildirish minat orqali yani ham kasalliklar yuqadi endi minetda masalan internetda eng ko'p ko'riladigan videolarku a og'zgina yani a hayron qolganman shuni ko'rganimda kandachilar deydiyu <laughs> bizda andijonda shunaqa karnaychilar deyishadi toshkentga eshgan mana shu karnay shunaqa laqablar qo'yilgan qnqd minet orqali kasallik yuqadi minet orqali kasallik yuqadi masalan seks bo'lganda ko'proq prezervativ yuz foiz ham prezervativ bilan bo'ladi lekin minet hech qachon prezervativ taqmaydi boshqa bo'lmaydi kasallik yuqishi mumkin и hatto o'pishganda ham vich yuqqan holatlari bo'ladi vich yuqqan holatlari o'pishganda o'pishganda vich qanday yuqadi desa masalan ayol kishida stomatit bo'lishi mumkin og'izda yara yoki qanaqadir narsa yeb kuygan boshqa narsa bo'lgan umuman olganda karatachash nimadir bor o'g'il bolada ham shunaqa o'sha paytda opishganda yuqadi yoki bo'lmasa haligi fransuzskiy posluv qilib bir birini jaoi so'rib boshqa qilib o'pishadigan bo'lsa unda ham yuqadi kasallik yuqadi seks bo'lish shart emas endi anaqa sal anaqa bo'lib bir yashagin kelmay qoladi короче jinoyatdak bo'lib ketdiku odam o'zini tekshirtirib turishi kerak ikki tomon ham to'g'rimi леврав yursa yurmasa yrma значит oldindan bo'lmaydi u narsalar yo'q qanday bo'ladi u qanday endi bo'lishi mumkin ota onadan yuqadigan bo'ladi masalan onasi sifilis bo'lsa yoki bo'lmasa onasida shunaqa ppr bo'ladigan bo'lsa tug'ilgan bolasi yuqadi tabiiy tug'ayotganda travma rodda travma bo'lsa boshqa bo'lsa yuqishi mumkin endi u yoshligida bo'ladi hech qaysi yosh bola bor man t nima deydi tushunmoqchi bo'layotgan narsa ol а jinsiy aloqa bo'lmagan bo'lsa tekshirtirish shart emas oqch edim ya'ni Pası to'ydan oldin tekshirish kerak lekin to'ydan oldin обязательно tekshirtiriladi o'zi tak i tak tekshirtildi adashmasam andro flo to'ydan oldin bor edi kerak bularni ham o'zi mana bu keyin tekshiradi aniq di aniq tekshiradi просто men ko'rdim ip juda ko'p edida endi bizda asosiysi beshta sanagan hozir asosiylarini sanadim endi buni полный sanaydigan bo'lsangiz bu ketaveradi o'zi aslida praktikada duch kelganmi yo'qi shuniham s'ramoqchi edim maslan kamyoblari ham bor o'zi deymiz besha undan tashqari ham kamyoblari odatda hech qanaqa kasallik qo'z'amaydi то есть mana siygand achishish boshqa narsalar qo'zg'amagani uchun kamyob bilan shikoyat qilib kelmaydi patient ha yuraveradi oz bian ha bilmaydi lekin deganingizga realно shunaqa praktika bo'lgan bitta bolada uchta i ko'rganman gonoreya xlamida ureplazma urioplazma ham ikki xil bo'ladi urealitikum parom degani bor realitikum uchta birdaniga uchta ko'rganman uchalasi so'zini ham birinchi marta eshitib turgan odamlar uchun qisqacha aytsangiz aytsangizniy turida ganareya uplazma xullas kasallik xullas jinsiy yo'l bilanqogan kasalliklardan xullas shunaqa endi ippni yana bitta yomon tomonlaridan bittasi aytganimdek bola ko'rolmaydigan qilib qo'yishi mumkin bola ko'rolmaydigan qilishi mikroskop bizga ko'rsatishgan что xlamidiya tuxum hujayraga borib turib endi jinsiy yo'l bilan yuqqandan keyin o'zi shu urug' yo'lidan borib turib tuxumga borib qoladigan bo'lsa infeksiya tuxumdagi shu hujayralarni yeb qo'yadi пря to'g'ri ma'noda yeb qo'yadi yeb po'yadi umuman urug' ishlab chiqar qolish mumkin br ikkinchisi haligi aytganimdek urug' yo'li juda yam ingichka bo'ladida judayam judayam shu urug' yo'lida yara yaraqib qo'yishini hisobiga e, abstruktiv as hai aytdimu yo'li beki bo'ladi deb abstruktiv aser chaqirib nolga tushirib qo'yish mumkin bu ikki e, yana bitta bo'lishi mumkin bo'lgan narsasi jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklardan keyin o'lim bo'lishi <laughs> mumkin ma'noda o'lim bo'lishi mumkin ayni kasallikka qarab to'g'rimi kasallikka qarab organizmni immunitetiga qarab keyin bitta narsa ko'rib qoldimda <laughs> instagramda bitta urug'likmi kimligi esimda yo'q xullas bitta odam aytyapti shunaqa zamonaviy yigirma birinchi bir asr texnologiyasi deyapti yangi narsa ixtirof qilindi knopkami sun'iy narsa o'rnatamiz siz anaqangizga bosasiz типа tipi... biz bizmiz, bizmiz reklama qilganmizmiz o'zinglarmi ha shunaqa narsa bormi rostan ha boya aytganingizda to'g'rimi yaqinda ha hozir aytgan aytganima bolaga qo'yish kerak degan narsa narsala protezlar o'zi bo'ladi bular ko'proq odatda yoshi katta odamlarga qo'yish uchun mo'ljallangan yoki bo'lmasa yoshlar bo'ladigan bo'lsa ham travmalar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa спинный мозd qanaqadir нарушения bilan beldan pasti ishlamay qolganlar bo'lishi mumkin endi ular ham hayotdan qanaqadir zavq olishga boshqaga haqqi bor yoki qanaqadir kasallar va hokazo a hokazo turmay qolganlarga umuman turmay qolganlarga apparat qo'yiladi endi ularda eng высший zo'ri shu трех компонентный еирован biz o'zimiz qilamiz buni operatsiya qilamiz shu тло deydi muskul qavati bor muskul qavatining ichiga специальный pompalar qo'yiladi pompa, pompa uni ichi bo'sh bo'ladi пусtoy bo'ladi и bitta rezervuar bo'ladi ya'ni suv bilan to'lgan kichkina yoмkostь bo'ladi bu mana shu quvuq sohasiga qo'yiladi ichkariga и ikkala mayakni o'rtasida kichkina knopkachasi bo'ladi haligi knopkaю knopkani estsangiz <laughs> <hale, knopkanı estes, gülüyor> <hale, knopkanı estes, gülüyor> istalgan payt qatta bo'lib turib beradi прямом смысле включатель qattiq bo'lib turadi ham bo'yiga ham eniga uzayadi qattiq bo'lib turadi bunda masalan o'zini kayf qilishi ana shunday qolaveradi masalan oldin 1 minutga qolmay bo'shanib qo'lgan bo'lsa 1 minutga qolmay bo'shanishi boshqasi ana shunday qolaveradi bo'shlanadi тоесть bo'shanishi kayf qilish mazza qilish qoladi lekin haligi партнorshasi ya'ni o'zini ayolimi yoki partnyorshasini qoniqib bo'ldi demaguncha xohlasa ertamangacha seks qila oladi bu umuman yotmaydi umuman yotmaydi qachongacha qachon bo'lsa shu knopkani bittasi shunday so'lib qoladi shu bilan bo'ldi kino tugadi ungacha istalgan payt istalgan vaqt istalgan joyda qilish mumkin reklamasiga лучше чем d yozib qo'yar ekanlar endi faqat bu кстати bu operatsiyani показания lari bor hamma narsani konstitutsiyasi bo'lganda bu operatsiyani ham konstitutsiyasi bor bizga ko'pchilik keladi hali ham yozishadi qo'ydirmoqchiman nima qilsam bo'ladi tuda ham sudaham agar umuman jinsiy aloqa nol bo'lsa patsientni o'zini xohishi bo'lsa xohishi bo'lsa shu ikkala asosiy pokazaniyaga qarab turib umuman nol bo'lsa patsient и organizm shu narsani to'g'ri qabul qiladigan bo'lsa qo'yiladi bu narsa u hammaga любой odam masalan yoshlar ham kelib turib bo'ldi mana shundan qo'ydiraman zo'r olmoqchiman desa unga qo'ydirmaydi bunga o'zini pokazaniyasi bo'yicha qo'yiladi masalan realni oktyabrda yetti sakkizlarida oktabrda ekan piterda moskvadan bitta professor keldi professor keldi bitta oltmish ikki yoshli сахарный diabet bilan og'rigan odamga qo'ydik shuni hozir zo'r judayam xursand videolarini h qo'yib qo'ygandim вообще zo'r hamma yoqda yaxshi ishlayapti deyapti endi yana bir beshta oltita shunaqa сахрный diabet bilan kasallangan patsienтla tayyorlab qo'yganmiz shularga qo'yamiz трех компонентный endi одно компонентный degani bor однокомпонентный ham xuddi shunaqa faqat uni yomon tomoni постоянно turgan holatda bo'ladi bu ancha arzon ancha arzon qanaqa ковер silikondan sal qattiqroq narsa bo'ladi специальный o'shani munday bo'yi o'zi o'lchaladi polochein hajmi o'lchanib turib o'shanga yarasha bunday qilib qo'yib qir qirqiladida ichiga tiqib qo'yamiz и получается полочее постоянный стояк holatda bo'ladi ko'chada yurganda ham turganda ham boshqada ham постоянный стояк bo'ladi tushuntira oldimi трехкомпонентный o'zingiz knopka bilan boshqarasiz bunda постояннй turgan holatda bo'ladi endi двух компонентный degani bor u ham boshqacharoq bo'ladi трех компонентныйda hozirgi paytda shunaqa o'ta zamonaviy chiqib ketdi to'g'risi men o'zim uni qo'yganini ham ko'rmaganman ishlatganini ham ko'rmaganman faqat bu narsa haqida o'qidim исследованияda tezislarni o'qidim telefon gulab olsangiz bo'ladi е мое telefondi masalan kirib ketyapsiz ayol kishini oldiga kirib ketyapsiz приложенияsiga kirasiz ulangan bo'ladi конечно ез ulangan bo'ladi masalan besh minutdan keyin turasan deb turib nima berib qo'yasiz nima buru berib qo'yasiz besh minutdan keyin turadi deb turib yoqib qo'yasiz bu yoqib qo'yasiz biznesi ham aida ekanda кстати o'zi a nima ko'p takrorlayapmiz o'i rog deganda hayolga balki noto'g'ridir bu narsa ikkita dori nomi keladida oo veagra dorilar dorilar alohida tema dorilar пroсtо qisqa so'rab ketish gen odamlar og'ziga yopishib bo'lganda viagra olmasa ham viagra olim deb o'ylaydiku aslida ular o'zi qachon ishlatiladi ularni tavsiya orqali olish kerakmi или там aga bittada o'xshamadimi borib olma dorini ichak yaxshi bo'lib ketadi deb oylaydiganlar ham uchraydida viagrani tarkibid s dori preparat yaxshi preparat haqqatda difunksiyada именно potensialni yaxshilashda ishlatiladi viagra именно silziafil davolovchi effekti ham bor davolovchi degani o'zini ozroq dozada doimiy ravishda ichib yuradigan bo'lsa buni urolog o'sha indiviдuуальный подход qilib yozib beradi nechi gramm milligram deb o'lchanadi nechi milligramm ichish kerakligi davolovchi qilib nima qilsa bo'ladi то есть faqat dori ichganda turadigan emas doimiyga davolovchi qilsa bo'ladi vrach tavsiyasi bian bo'lishi keran yuz foiz vrach tavsiyasi bilan да uni men ham eshitganman shu biagrani ko'p ichib yuborib anaqa yoshi katta odamlar o'lib qolgan holat yuragi yurak ko'tarolmay qolish sababi bo'ladimi ha o'zi yurak preparati bo'lgan viagra o'zi aslidagi birinchi случайно bilib qolishgan turzar ekan deb turib yurak buyoda qolib bu kerak asosiysi yo bu o'lib qolsam ham o'lmasam ham zo'r bo'lib o'lsin degan uh, shunaqa uh, biagra uh... siderofildan keyingi pokoleniyalar bor shular ko'proq ishlatiladi o'zi asli viagra deb birinchi chiqqani uchun hamma tilda viagra bo'lib qolib ketgan uni har xil analoglari bor tarkibi sindiafi yoki tadolafil bo'lganlari endi bu narsani siz aytganingizdek urolog desa ikkita narsa keladi uno bilan reklamani прямой nima qilib qo'ysak hamma televizordan ko'rganda bu narsania rjud ko'p qo'ya biagra og'zaki bo'lai og'akir agar bu narsa bo'lishi qiyinroqdir endi baribir hamma orzu qiladi deydi agar shu sog'liqni saqlash vaziri bo'ladigan bo'lsam yoki bir qandaydir влиятельный odam bo'ladigan bo'lsam birinchi qiladigan ishlarimdan bittasi televizordan shu reklamalarni yo'qotardim dori dori reklamasini televizordan dori reklamasi chunki siz aytgandek yoshlar prostamol ichadi prostatit hozi haligi aytdimku ipp deb ular ham ichib ko'radida prostamol ipp t prostatam shamoli agar masalan bolalar bo'ladi что ozroq siyishi ko'payib qolsa tez tez yiyapman si, siyganda ichyapman si, boshqa bo'lyapman сраз i hayoliga prostamol prostao keladida boradi ichadi prostamol uni yoshi kattalarda adenoma bezi kattalashganlarida qanchadir effekt beradigan dori o'zi lekin reklamasi ham shu bezi deb aytadi lekinhar odam turadi reklamasida birinchidan har doim sizlarga savolda masalan realni savol adenoma bilan prostatani nima farqi bor bilmaymanmi bilmaysizlari u mediklar biladi adenoma pросто prostatani o'zini shunaqa qismi bo'ladi asosan uchta qismdan iborat bo'ladi shuni ichki qismi adenoma qismi deyiladi adenoma qismi yoshga xos o'zgarish gormonal o'zgarish bo'ladi qirq besh ellik yoshdan yaş keyin yoshga xos o'zgarish kattalashib boradi i prostamol uno imенно shunaqa holatda yordam beradi prostatit degani prostatani shamollashi bo'ladi prostatitni ham bir nechta turlari bo'ladi prostatit degani prostatani shamollashida bu antibiotik bilan davolash kerak o'zini turiga qarab turib masalan затойны prostatit bor bakterial prostatit bor yana boshqa boshqa turlari bo'ladi imenni именно prostatitda bu davolash boshqacha bo'ladi endi yoshi katta odamlarda adenoma bo'ladi yoshlarda adenoma bo'lmaydi то есть anavi i qismi gи то есть kattalashib ketish bo'lmaydi yoshlarda faqat yoshi kattalarda bo'ladi endi prostatit yoshlarda ham bo'lishi mumkin prostata bezini shamollashi buni hisobiga tez tez yeyish sekanda achishish va hokazo hokazo belgilar bo'ladi bunda mutaxassisga borgandan keyin mutaxassis uni ko'radi prostata bezini massaj qilib turib sokini olib иm bak passiv qilib ekib bunda infeksiya bormi yo'qmi o'zi shamollash bormi yo'qmi shamollash bo'lsa qaysi antibiotik qilsa foyda beradi shularni aniqlab turib лечhениa yozib berish kerak a bizda nima qiladi чото tez tez yiyapmanda deydi o'zi u ikki uch kun kompotni ko'proq ichib qo'ygan bo'ladi yo energekni ko'p ichib qo'ygan bo'ladi tez tez siyyapmanda deydi bosadib endi to'g'ri bu yerda yuz foizli organizmga yomon zarari yo'q lekin baribir keraksiz narsada endi viagra sifati viagra haqida ko'pchilik endi urolog androda sizlar ham masalan jurnalistlar o'tirib boshqa gaplashib o'tirasizlar xuddi shunga o'xshagan urolog android gaplashib o'tirib hamma o'zini hayotiga qiziq narsalarni aytadida shunaqa narsalar ko'p что qiziqib birinchi marta qiz bolaga borayotganda parol topib olmay deydida de, de, tippet de, bitta de, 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 de viagrani ichiga olib kirib ketadi yoki bo'lmasa qiz bolani bu pulga sotib oldiu fohishani besh yuz mingmi yuz mingmi ikki yuz mingmi nechi pul bo'lsa ham pulga sotib oldi bu bilan uzoqroq bo'lishi kerak iloji boricha to'g'rimi mm -hmm. masalan nochga sotib oladigan bo'lsa erta manlikacha uzoqroq bo'lishi kerak ko'proq mazza qilish kerak mazza qilish uchun ham shu bitta viograni ichib olib kirib ketadi endi viograni ichib olib kirib ketgandan keyin birinchida o'zi bo'shanadi mazza qiladi kayf qolganlarida viograni hisobiga bo'lgan seks hech qachon birinchi tabiiydaqa bo'lmaydi psixologicескi e, masalan fiziologik fizически mm ham faqat shu men zo'rman degan narsani ko'rsatib beradi xolos bu yerda men zo'rman mana oxirigacha boraman men zo'rman mana qattiq turyapti men zo'rman mana zo'r bo'lyapti degan narsani ko'rsatib beradi xolos bu yerda fiziologiчски o'zi maza kayf qilmaydi haligi tabiiy физиологический bo'shanishdaqa mazza qilmaydi и постоянно ichaichi bo'ydolar masalan oxiri keyin shu viagrani ichmasa turmaynin olib qoladi pavlov manga o'xshab ishlar ekanda chiroqn nima qilganda xuddi shunaqa umuman viograni yetishmasa turmaydigan bo'lib qoladi keyin bu yog'i organizmda o'zi erta kunda qirqqa kirmasdan o'zi erektil disfunksiyani eng og'ir turlari boshlanaveradi bo'lib bo'lib apotezk o'zi nechchi yoshda tugaydi бще jinsiy hayot erkak kishi uchun o'rtacha normal holat hech qanaqa yosh yo'q ketaveradi yosh o'ziz sog'liqni qanaqa saqlaganingizga yetmish foiz sakson boylar ko'rmaganmisan yo'q men просто so'rayapman prosta уже там qiziqtirgan savol yo'q hech qachon tugamaydi faqatqanaqa narsakbog'liq seksual hayot boshqacha то есть сексуаль жизнь boshqa narsa и репродуктив жизнь boshqaca тоесть bolali bo'lish hayoti boshqacha reproduktiv salomatlik bilan seksual salomatlik ikki xil narsa hali aytganimdek o'zi bola ko'raolaydigan bo'lishi mumkin umuman seks yaxshi bo'lmasligi mumkin yoki bo'lmasa seks zo'r bo'lishi mumkin bola ko'ra olmaydigan bo'lisi mumki erkak kishi uchun bola ko'rish yoshi ham seks yoshi ham agranichen yo'q shunaqalar bo'ladi masalan реально realьно masalan o'zimni oldimga bittasi kelgan tur operatsiya qilganman haligi prostata bezini aytdimku boshida lazerda operatsiya qilamiz deb lazerda operatsiya qilganman boshqa kelgan kampir bilan gaplashib o'tirib en tog'a anaqa desam bolam o'zizda gapim borda dedim bo'pti kiring dedim kirsam tog'angizga ayting birda hijolat bo'lyapman kelinlarni oldida hadab cho'milib chiqqani boshqaga ayting ha deb postelga yur deormasin deb kampir ashna dedi qanchada bo'lad de. qiziqdimda qanchada bo'ladi xola desam har kuni yo bo'lmasa через ден bo'ladi bo'lmasa boshqasiga uylanib olaman deydi men ham endi qarib qoldim haligi kelinlarni oldida hijolat bo'lyapman chiqib cho'milgani yuvingani boshqa namoza tog'ingizga ayting ashini sal kamaytiring yuragingiz kasal bo'lib qoladi yuragingiz ko'tarmaydi ekan sizni deb o'zigiz tomondan bitta bitta narsa aldab qo'ying bolam dedi yoi bitta bitta dori bering dedi yoshi katta chiqi oladi o'shaning uchun любой yoshda bo'lishi mumkin bu haligi aytganimizdek половая kонституция deydi shunga bog'liq narsa bola ko'rish yoshi ham u chegaralanmagan u yoshigi katta bo'lsa ham bola ko'rishi mumkin bemalol lekin ayollarda bu narsa chegaralangan bola ko'rish chegaralangan ayollarda фоикуля резерв deydi xudo taolo tomonidan berilgan folikulalarni soni yozib qo'yilgan nechtaligi sulat tugagandan keyin o'rtacha qirq qirq besh yoshlardan hozirgi paytda u ham yosharib ketyapti oldin undan kattaroq bo'lgan tugadi ko'proq holatlarda juda ko'p holatda shundan keyin bola ko'rolmaydi tushunarli ko'p narsa o'zi podkast menimcha ikkinchi qismi bo'lishi aniq hozir boshidan kutib o'tirgan savol menmlarda borm просто u o'zimdan so'ragim kelyaptida menimcha ko'p so'raverib joyizga aytib ketishgan bo'lsa kerak yo nima savol o'zi чисто медицинский necha davom aloqa qancha davom etishi kerak qanchadan kam bo'lsa уже вообще типа patologiya doktorga borish kerak to'ppa to'g'ri bu bilmadim eng ko'p savollardan bittasi jinsiy aloqa jinsiy aloqa uch minutdan kam bo'lsa bu уже рекуя deyiladi yani tez bo'shanish deyiladi tez bo'shanish bu qanday hisoblanadi shu birinchi friksiya deymiz biz kirishini jinsiy holat jinsiy holat shu qinga kirgandan boshlab turib uch minutdan kam e, bo'lsa deyiladi endi ba'zi birovlarda bo'ladi to'rt besh minutdan qoniqtirmaydi ularda ikkinchisi ham kelmaydi men tez bo'shanyapman deb keladi da, ularni ham davolasak da. bo'ladi e, tez bo'shanishda işte hozirgi paytda masalan hozir aytganimdek ikki uch minut emas bir minutga bormay bo'shanib bo'ladi просто bir <laughs> minutga ham bormaydi <laughs> bo'shanib qo'yadi ular <laughs> ham keladi kelsa ularni hozirgi paytda masalan dori darmon bilan ham yoki <laughs> bo'lmasa operatsiya qilib ham davolasa bo'ladi operatsiya qilamiz xuddi shu narsani ham ando operatsiya qilamiz tez bo'shanish o'zi erkak kishidan ko'ra ayol kishi uchun muhimroq deb o'ylayman urolog sifatida mutaxassis sifatida sababi erkak kishi bo'shandimi bo'ldi haligi mazza qildida yengilladida короче bo'ldi o'zini ishini qilib oldi bo'ldi asosiy maqsad shu bo'shanish bo'shanish paytida boshqacha kayf bo'ladi у идет ре короче я своем понании да конечно уже bo'ldi ham yo' bo'ldi hal bo'ldi bu narsa ayol kishi uchun qiziq deb o'ylayman sababi ayol kishini bo'shantirish kerak chunki oiladagi eng ko'p narsalar baxt eng katta qismi seksga bog'liq hozir bu gapim uchun masalan kimdir meni именно urolog bo'lgani uchun shu gapni aytyapti deyishi mumkin yoki kimdir meni bilmadim propaganda qilishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin lekin bu gapni aytishim uchun ham bu gapga to'xtalish uchun ham birinchidan shu ilm fan и ikkinchidan odamlardan undan undan so'ragan narsalar tajriba eng katta baxt haligi baxtni asosiy qismi deylik baxtni asosiy qismi bu jinsiy aloqa aniq faktlar yana aniq faktlar yoshi katta ayol kishi keldi oldimga yig'lagandek bo'lib keldi kelib o'g'lim men juda yam e, yordam berish kerak bosq nima yordam dei e, oltmish plyus minus ayol kishi hozirgi yoshlarni bilasiz ayollar ham bemalol o'zini hamma gapini aytadi dardini aytadi boshqa qiladi o'g'lim bilan kelinim urushadi keyin e, kelinimga ey unaqa qilma ering urushma unaqa unaqa desa oldin o'g'lingiz erkaligini qilib qo'ysin deydi postelda o'g'liz erkaligini qilib qo'ysin qoniqtirib qo'ysin deydi yo'qma yo'q ya. endi bu gapni qayo eshitishi mumkin bo'lgan eng yomon gapku buendi bu gap kim uchundir dika hmm. masalan mutaxassis men uchun bu kelinni bunaa talab qilishi tabiiy narsa deb o'ylayman hmm. huquqi bor huquqi bor конечно bunga huquqi bor masalan eri shunda seks eri seks bo'lyaptida bir minutga qolmay bo'shandi bo'ldi уже mazza qildi kayf qildi bo'shandiyu u lekin bлин bu yoqda xotini endi masalan seks boshlansa bu'ki hammasi tugab bu. qoldi shuni davolab bering o'g'limga aytsam unamaydi boshqa endi haligi aytdikku e, erkaklar uchun bolnitsaga borish juda qiyin haligi bitta yani. prikolam işte, o'qidim что o'g'il bolalar ikki xil holatda uch xil holatda xullas bолницаga boradi birinchisi скорый медицинский помощь bilan boradi ikkinchisi qaysidir kasal tanish yotsa shini ko'rgani bo'lishi mumkin uchinchisi o'lganda morgga keladi degan to'g'ri gap to'g'ri qolgan paytda bo'lmaydi endi urologga ikki martalab ikki корым bilan kelsa ham urologga kirmaydi de yo'q o'g'lim kelmaydi boshqa qilmaydi siz bitta bitta dori yozib bering to'g'risi uyat men uchun nima qilay deb keyin o'sha ayol kishini o'zi aytdi yoshi katta ayol kishi o'lim oilada haligi yo'qchilik bo'ladi qaysidir oilada qaysidir oilada qanaqadir kunlar bo'ladi lekin eng asosiysi pastel zo'r bo'lib tursa bu oila hech qachon tarqamaydi pastel zo'r bo'lib xotinini qoniqtirib qo'ysa xotin erni qoniqtirib qo'yadigan bo'lsa bu oila tarqamaydi hech qachon degan shu ayol kishi e, keyin bitta ochig'i e, hali internetda shunaqa savollar bo'ladi e, erim qoniqtirolmayapti nima qilay qaysi biri qaysi birdiri realni ko'p keladi kimdir masalan типа yedirish uchun yozadi kimdir реальнi yordam so'rab yozadi и e, menga har doim qiziqnaq tuyuladi bu narsa oxirigacha oh, yetishga harakat qilaman iloji boricha yo yozib yo bo'lmasa telefon qiling gaplashaylik deyman siz bilan men to'g'ri yani, ma'noda gaplashmoqchiman yani, men mutaxassisman mutaxassis sifatida sizdan so'ramoqchi qiziq shu oila nimani his e, qiladi и shunaqalarni ko'p gaplashganimda bittasi aytgan что eri qoniqtirolmaydi bir minutga qolmay bo'shanib qo'yadi o'shani bir ikki marta tashnab bo'lgandan keyin уже stress boshlanadi bunda chunki masalan ayol kishiga ham kerakda jinsiy aloqa seks kerak нормальный ayol kishi uchun нормальный erkak kishi uchun kerak bu регулярный jinsiy aloqa kerak ну asosiy serotoninni aard bittasi xuddi shu endi aytyapti men endi masalan haligi seks bo'ladi deb tayyorlanib boshga kechki paytni kutib bolalarni uxlatib boshqa qilib bo'ldi seks bo'ladi deb kutsam u erim bo'lib ketib tezda boshlanib qo'ysa men asosiy haligi uh, energiyani ololmasam men o'zimdagi yomon energiyani uh, chiqar olmasam men o'zimdagi haligi dofamин serotanin ishlab chiqarmaydigan bo'lsa unda конечноdi erim bilan urushib janjallashib bor yo'qol sen anaqasan sen bunaqasan degan kunlarim ko'p bo'ladi bitta bitta dori ayting shu choygami bir narsasiga qo'shib qo'ying нормальный sekс bo'lsin doktorga bor desam erim unamaydi deganlar bo'ldi endi bunaqa paytda hech qachon men aytaman dori o'zi telefonda notanish odamga o'zim tanishlarim bo'lsa yo'talyapman mana ana bo'lyapman dori yozib bersa yozib beraman hatto boshqalar hech qachon yozman qonun qoida shunaqa yo'g'e o'zi erigiz kelsin desam hech qachon bormaydi erim erim maza qilyaptiyu deydi то есть erim bo'ldi mazza qilib olyaptiyu unga nima qizig'i bor meni mazza qilishimni deyapti bu egoistlik odamgarchilikka ham to'g'ri kelmaydi boshqaga ham bu egaystlik o'zim mazza qilib oldim bo'ldi xotinim qiziqtirmaydi degan jinsiy aloqani payti shunaqa eng kami 3 minut bo'lishi kerak undan kam bo'lsa davolanish kerak lekin ko'pchilik yana so'raydigan nechi marta bo'lishi kerak u reysniali ahamiyati yo'q и jinsiy a'zoni razmeri haqida ko'p so'raydi jinsiy a'zoni razmeri qanaqa bo'lishi kerak jinsiy a'zoni razmeri yetti santimetrdan kichkina bo'lsa ereksiya paytida ya'ni o'sha turgan paytida yetti santimetrdan kichkina bo'ladigan bo'lsa bu mikropenis pianis deyiladi mikropenisni ham hozirgi paytda operatsiyalar qilib uzaytirsa yo'g'onlashtirsa boshqa qilsa bo'ladi lekin <laughs> qimmat deb eshitganman bitta intervyu ko'rganimda shu ayni aytaymi biz ligamentotomiya degan operatsiya qilamiz ligamentotomiya degan operatsiyada uch santimetrdan besh santimetrgacha o'sishi mumkin uch santimetr besh <laughs> santimetrgacha o'sadi o'zini qonun qoidalari bor buni ham operatsiyadan keyin ham o'zini уход qilib yuradigan narsalar bor ular tushuntiriladi shunda uch sanimetr besh santimetrgacha o'sadi shu operatsiya bizda hozir ikki yarim ming dollar bu endi o'sha mikropenislar uchunda to'g'rimi uchun mkerak qo'yilmaydi to'gi to'g'ri kelmaydi yo'q ham ko'pchilik o'zi masalan tekshiruvlar bo'lgan yana aniq statistika aytadigan bo'lsam amerikadami angliyadami qaysidir bittasi rivojlangan davlatlarda shunaqa tekshiruv qilishgan yuztacha erkakni olgan olib turib o'zini jinsiy a'zosini jinsiy a'zosini razmeridan qoniqadimi yo'qmi test qilishganda adashmasam sakson e, besh foiz yo'q ellik olti foizimi qoniqaman deb yozgan adashmasam osha <laughs> ellikka ellikda hisobda endi ularni ayolidan ham so'ragan yuztani ularni ayolidan ham so'ragan o'zi u yerda yuzta emas ko'proq edi sifrasi endi ularni ayolidan ham so'ragan ularni ayolidan shu eringizni jinsi a'zosini razmeridan qoniqasizmi deganda sakson besh de, foizimi qoniqaman deb yozgan получается jinsiy a'zoni razmeridan qoniqish erkaklarni o'zini psixologiyasiga bog'liq komplekslar kompleksga to'ppa to'g'ri bu yerda то есть masalan jinsiy a'zoni razmeri нормальный bo'lishi mumkin lekin o'zi voy blin deydi ko'p porno ko'rgan bo'ladida to'ppa to'g'ri ko'p porno ko'rgan pornoda sa ancha bo'lishi kerak o'shanda qoniqtiradi boshqa o'zini kallasiga o'tirib qolgan narsalar o'zi чисто psixologik e ta'sil ostida qanaqadir patologiyalar kelib chiqishi mumkinmi mü? ya'ni stress yoki okay, boshqa narsalar masalan qanaqa patologiya masalan e, ipotentsiya okay, yoki yaxshi tez bo'shanish faqat psixologik foz bilan yuz foiz kelib chiqishi e, mumkin и ishga bog'liq joylari bor ish masalan endi именно bu kasbni yomonlamoqchi emasmiz lekin baribir bor narsani aytish kerak novvoylar yoki дежурсada ko'p ishlaydiganlar juda katta qismida impotensiya boshlanadi erta kunda yosh yosh turib impotensiya boshlanadi povarlarda bo'ladi uxlamaydigan uxlamagan uchunm uxlamagan endi povarlar bilan navvoylarda impotensiya erta boshlanishini sababi masalan novvoylar tandirga issiqqa unday pastroq bo'ladi nday egilib kirib chiqadi somsi yopadi boshqa qiladi o'shanda pостоянно ishlaorgani uchun именно bu yerda joylashgan issiq shu uh паховой областьga yaxshi keladida mayaklarda moyak testosteron to'qson besh foizimi nimadan ishlab chiqariladi mayaklardan ishlab chiqariladi endi mayaklar tanadan bir gradus pastda yuradi то есть tanamiz o'ttiz olti olti bo'ladigan bo'lsa moyaklar o'ttiz besh o'ttiz besh -huh. yarim uh gradus kerak o'shani uchun uh pastga uh tushib qolgan ichimizda emas ichimizda emas endi bu narsa o'ttiz beshu beshda uh turishsa yaxshi ishlaydi degani zavod постоянно endi u somsa yopsa boshqa issiqda ishlasa boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa bunga issiq постоянно kelishini hisobiga bu o'zbekcha qilib aytsa palada bo'lib qoladi impotensiya kelib chiqadi bizada lekin sovuqda gap bor sovuqda o'tirsa ham воспалениян hisobiga bo'ladi bu narsa sovuqda o'tirganda saxda o'ra потатаni boshqa si yolarni воспаленa hisobiga uh, endi дежурства ko'p turadiganlarni asosiy sababi bo'lsa o'sha kechqurun o'ndan ertalabki ikki uchda rosa organizmda moddalar almashinuvi kechadigan payt то есть garmonlar testosteron boshqa garmonlar ishlab chiqarish ko'payadi o'shaning uchun утренний sek ko'pchilik yaxshi deydi ertamanda besh olti yetti besh bilan yettini o'rtasida bo'lgan seksda qattiqligi yaxshiroq bo'ladi o'sha paytda bo'lgan seks качественный bo'ladi erkak kishi tomonidan bu isbotlangan fanda sababi masalan o'zimizni olib qaraydigan bo'lsak утреi bo'ladi erta turgan sababi s zo'r hazil ko'rgandim karoche qondi qon tanachalarini rasmini qo'yganda raз dialog qilib qo'ygan bunday qaraydida deydi ketu deydi jesiboiz ei конечно deydi ertalabda yozuv tepaa turdida qon tanachalari ertalabda to'satda вообще sababsiz deganda xuddi shunaqa bu fiziologiya endi дежурсaa turadiganlarni problemasi xuddi shunda то ест uh, именно garmonlar ishlab chiqaradigan paytda uyg'oq bo'ladi stres o'ziga yarasha iyish boshqa narsa shuni hisobiga impotensiya bo'ladi kasbga bog'liq ka so. на дежурный bo'lmasa ham нормальны rejimda uxlab turish kerak ekanda to'g'rimi jinsi jihat bo'lishi uchun sog'lom jinsijhat bo'lishi uchun o'zi masalan o'zimizdani olib qaradigan bo'lsak ham нормалный rejimda uxlab tursangiz keyin halii kuniniz o'xshaydi uzoq vaqt normalniй rejimda uxlamaydigan bo'lsangiz крси усталость deydiyu surunkali charchoq boshlanadi oxirgi payt ko'p kuzatilyapti bizda sunkali charchoq otiribsiz mana sukali charchoq kecha mana anaqa kechasi bilan съomка qiluvdik o'shanin uchun yana bir narsa hozir aktuallashdi subktiv videosidan keyin ortiqcha vazn test haqida gapirib o'tishgan bu qanchalik aloqadorlik bo'lishi mumkin aniq aniq gap masalan haligi aytgandek доказательно медина testesteron tuxumda ishlab chiqariladi tuxumda testesteron yetarli miqdorda bo'lishi mumkin lekin qorin yog'larida parchalanib ketadi qorin yog'larida testesteron parchalanib ketib o'zini vazifasini bajarmaydi bu xuddi qo'poq qilib aytganda oddiy qilib o'xshatadigan bo'lsak devor urmoqchisiz bitta joyga u yerga qum olib keldingiz turpoq olib keldingiz suv olib keldingiz endi buni g'ist qilmaydigan bo'lsangiz bu olib kelgan mana manabu mahsulotlaringiz bir tiyinda xuddi shunga o'xshab xuddi shunga o'xshab testesteron ham testesteron aktivlashmasa bu bir tiyin bo'ladi endi bu organizmdan chiqqandan keyin aktivlashishi uchun o'zini aramatazasi bor digidrotestesteron degan endi bu uje biokimiyaga o'tib ketdik digidrotestesteronga aylanishi kerak endi testosteron bir qop chiqsa bir kamas chiqsa ham digidrotestesteronga o'tguncha yarim yo'lda mana u yog'larni ichida parchalanib ketadigan bo'lsa foyda bermaydi o'shanin uchun uzoq yillardan beri uzoq yillardan beri to'satdan semirib qorin solgan boshqalarni to'qson to'qqiz foizida erekhil dispfunksiya bo'ladi qaysidir turi bo'ladi erektil disfunksiyani endi impotensiya bo'lib turmay qoladi degani emas qaysidir bitta turi bo'ladi muammolar bor ekan yuz foiz qancha bo'ldi ikki soatdan oshib ikkinchi qism olamiz menda yana bir ikki soatda oshib ketdi prосtо vaqt o'tkazib bu yoq nechi o'zi sakkiz yarimbo'i bu yoq' nechi desam men soatga qarab turibman ikki soat sakkiz yarim bo'ldi ikki soat ikki soat o'z o'zordi bitti minut bo'ldi bu mana shu shunday joyda to'xtataylik o'zi ko'p temalar qolib ketdi bo'lmasam yozsin yana nima qolib ketgan bo'lsa o'zi savol qoldi menda hamda baribir yana ha конечно qoldi yana bir auditoriyaga qarang chunki an o'zi siz bilan mana a kuni oshib gaplashgan narsamizda ham hammasini gaplasha olmadikda qolib ketdi shaing uchunsizlar ham yozinglar nimadir yana qiziq bo'lsa ochiq kommenta baribir savollar şey yeah. jvob berishga harakat qilamiz yozinglar yozinglarkyingisida yana so'raymiz ikkinchi qism olamiz katta ehtimol bilan menimcha agar sizni vaqtingiz to'g'ris bo'lsa xudo xohlasa lekin har doimgi iltimos har doimgi iltimos nima bi'zi podkastda o'zi student bollar kanalni ochganmiz shunaqa loyihalar boshlaganmiz hech hec qanaqadir noldan qisqasi keyin masalan o'tgan padkastda ham aytgandik ya'ni har xil viloyatlik borlar uchalamiz ham keyin proyktda boshqa odamlar ham bor edi har xil viloyatla hech kimiz qarindosh emasin boshqa emasi unchaki bizna g'oyabirlashtirib turadi ki birlashtirib tugan ishiyorimiz har bir inson qaysidir ma'noda plos edi plosi ko'pchilikdan boshqa nimaga qaraydi lekin bu andijonlik odamsiz masalan kimgadir plos deb qo'ysangiz sal nima deydi yuvmay yurishi niemas sal sho'xroqligka sal boshqacharoq fikrlansh boshqa qiliqlar qilishini bildiradida sizga to'g'risini aytib aytganh iplos deysizku masalan ochiqcharoq gapiradigan to'g'risini aytadigan ochiqcha ma'da xafa qiladigan ma'noda emas там bizga baribir yoqadigan ma'noda qaytadigan odamlarga ishlatasizku shuning uchun o'ylaymizki har bitta odam sal qaysidir ma'noda baozroq bo'ladi shu masalada o'sha hamma mehmondan so'raymiz har bir inson qaysidir ma'noda plos deb kameraga qarab bitta aytib bersangiz bo'ldi iplos deyishmi kerakoslos sal o'zgartirganmi so'zni kimga aytishim kerak bu gapni kameraga qarab har bir inson qaysidir ma'noda plos bo'ldi shu jumla yo' qo'shilasizku shu yuz 100% qo'shilaman xud shu har bir inson qaysidir ma'noda bo'ldichiogapirsam bo'lami dunyoda 100% yaxshi inson yo'q payg'ambarlar bo'lgan endi ularni ham qanaqadir kamchiligi bo'lgan eshitganmiz o'qiganmiz 100% yaxshi inson yo'q lekin 100% yomon odam ham yo'q I lekin aniq narsa ayniqsa hozirgi kunda keng mo'ljallangan har bir inson har bir inson qaysidir ma'noda kim uchundir plos rahmat durat katta zo'r podkast bo'ldi mazza qildik to'g'risi